Çin otur. Bu yerde çoğun bir hikmet boz gerek. Bir karı bakaylıcı. Ay, karagana, awa ay üstüde bir küçük perizat oturduğu. Toğul deyim, neymişti bu? Onun bilen paranışıp bakaylıcı. Kolundaki hikmetlik kitapını ulağa bergin. Ula bu kitap bilen dilini yurtup kainatın sırrını açsın. Bergin. Dostlar, eğlenler, bu dilinlerini yurttıkça nurunakça. O sizlerge çeksiz bəxt erkiledi. Birinler, bunu tezden başkalarını yetkizinler. Hayır hoş. Sizlerge Ahmet Tileymen baldırıp, sizlerge bəxtiyar bolsun. Rahmet sizge perizat, biz çok ümidinizde aklayımız. Hoş perizat. Harfler bağçısı. Uyghur hazırkı zaman elifbəsinin harfler bağçısına kirgeninizni kızgın karşı alınız. Bu bağçıda 32 harf var. Yani tehe güzel manzaralar, can canavarlar, bir baha hikmet hazineleri sizni kütüp durmakta. Küçük dost, göz aldığınızdaki bu harfler topudan g'alitilik his qildingizmi qandaq? Aldırmang, bir-birlab tanışın. İşinimizki, ular sizning eng yaxshi sirdoshlarыңizdan bo'lib qolg'usi. Ayqi minib kim keldi? Aydika a. Teyin akash non berdi. Nondiki ne? Üzülüp gitti. Zincirdi gitti. Unutulup kaldı. Orgaktı ki o. Sen sahtek umak. Saat ikisi. Geldi yığılıp Şam'daki kişi. Yalğız kaldı kış gidip o'diki o. Sehrab çıktı kircekten. Beliqti gibi. Qaldı kürdekte. Qaldıdaki pi.
Paqrab ketdi. Etizdiki Çiçilmaydı-ğu. Marjandaki me. Cin turanmaydı. Cıvıdaki C. Çay içenmeydi. Çeynekteki C. Çıllar toxtumay. Xirazdaki X. Oynar yılğaç. G'azdaki G. Qari yürek şerxida. Qarlığaçdaki Q. Öncüler çaçar. Fontandaki F. Joranlap ketdi. Tutardiki D. Yağış şeride. Herdiki H. Kitap atladı. Belstiki V. Üzülüp durar. Orijinaldeki J. Keldi soğurlup. Lentideki L. Pek müreklik ha? Karavattaki K. Turdi ornudan. Gilemdiki G. Hıyla okşattı. Sazandaki mi? Küçük dostlar, sizler tuncu qadamda A harfining har qaysi shakllari bilan tunish oldida turibsizlar. Endi ular tunishlik basi qanday? Baş A. Yalğız A. Ayaq A. Ulanma A. Endi qiziqarli misollar bilan ularning so'zlaridagi o'rnini ko'rib baqandiq. Appan ayga o'xshaydi, ay o'gisanda to'xtaydi. Ördek ori kötürüp, iştin yandı. Herip ketkeş bir haza, yığılıp aldı. Şar, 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 şar uçudu. Etil nokutça yerge düşmeydi. Avlikimnin ün algısı nakşı eytidi. Attak tışkan kapı bulup yırak getidi. Bağvan ve onun oğlu. Yakınki zamanlarda bir bağvan boğay ötken iken. Boğayның bir oğlu bulup, ikisi naiti ilcil inak yaşaydı iken. Bala mektepte okuydu iken.
Boy bo'lsa, etiz eriq ishlarini qilib armaydi ekan. Bir kuni bola maktabdan qaytib kelib, hovlisiga kirsa, dadasi otni yetilab chiqyotgan. Dodo nega borsan? Debdi bola. Oqtashdagi boqqa deb javob beribdi boy. Men mi boraman? Debdi bola. Bola, u yerda yiroq qiladigan ishlar ko'p, zerikib qolasan mekin, debdi boy. Kuyimchanlik bilan. Ünalgını elib olsam zerikmayman. Debdi bola erkilan. Ondaqda chaqan bo'l, debdi boy. Balısıga məsligi kelib. Bala hapıla şapıla öyge kirib, ünalgısını ep çıqıptı. Ola atını buluşuğu çaptırıp, baqqa tizli yetib kepti. İkkeylen meyvelerini üzüşkü başladı. Üzüp harmabdı. Ulanın gayrıdaki akırın okup, tornala kök asmanda lerzan kanat kırışıptı. Ünalgı balığı medet berip, nakşı okuptu. Ula işler verip, keçkirgenini sezmeye kaptı. Meyveler üzülüp tügetti. Atı bala hoşal kuram halda, alma, anar, ahmıtlarını caylaştırıp bulup, öyüge qarab yol aptı. Bala yolda kelip etip dadısından soraptı. Dada biz nimişqa shuncha qattiq ishlasak-mi horg'inlik his qilmaymiz? Onu sorap yaxshi qilding o'g'lim, debdi boy. Bir narsani o'ylagan qiyofatda. Ko'nilada baxt keladi nadin, peshonandagi ta'din degan gap bor. O'rin odam asıllı herib qoladi. Şonlaşqa ularning erishadigan narsasi az bo'ladi. Qancha ko'p tirishsak, shuncha ko'p baxtga va natijaga erishalaymiz. Bu xuddi maktabda tirishib o'qisang, kun siri bilimlik bo'lib, kelgusida katta odamga aylanoladiganligiga o'xshaydi. Dada katta degan gapning ma'nosi nima? Katta degan ostimizdagi otdek chopqur, ko'kdagi quyoshdek nurliq, tornalardek kökte pervaz qalalaydigan degan gap. Debdi boy. Oy, men katta odam bo'laman. Debdi bola. Qin-qiniga patmay. Shundoq qilib, ular xo'shal-xuram holda uyga qaytib keldi. Harbi oilasidagi sirdosh do'stlar bilan tanishib qilishni xohlamsiz? Baş yalğız ayaq ulanma harfining har qaysi shakllari o'zining so'zlardagi o'rnini tunishtirsan da'vatidi. Qanamsa diqqat qiling. Yarış bu andargilning atlas kengligi chaqnab aksi aynakda inchildi ko'ngli. O'g'ri daraxt kesmakda osta daraxt oqqa chidamay yig'lamoqda. Mehmetcan Meynet balalar 3, Meynet balalar Mehmetcan'a amrak. Meş'el kötürüp kelmekte es'er. Gayret kıl gayret, tez nişanğı yer. Siz yuqorida 3 harfning har qaysi shakllarini ko'rib bo'ldingiz. Endi bu harflarni birlashtirib, bir necha so'z tuzib baqandiq. Nega ani qo'ysa na bo'ladi. Na. Tega ani qo'ysa ta bo'ladi. Ta. At. Eğer nani qo'ysak ana bo'ladi. Ana.
Ta'ni qo'ysak, ata bo'ladi. Ata. Bizning oila. Bizning uyda buvam, momam, opam, men va ukam qatorliq 6 odam bor. Buvam bilan momam dehqonchilik qiladi. Dadam soat ishlaydi. Opam o'qituvchi. Men 1-sinfda o'qiyman. Ukam nayda yig'langu. Kechqurun hammamiz jam bo'lib, kunduzi ko'ygan anlagan ishlar to'g'riliq paranglashimiz. Bugun men do'stlarim bilan o'ynag'ach, ko'rganlarimni she'r qilib yozib chiqdim. Aynak sirtar Salima, mash'al o'ynar Azmat, axlat to'kar Hanifa, As'ad polni tozlavat. Uydagilar bu she'rimni anglab, meni maqtab ketdi. Bizning oila bekmi baxtli. Hammamiz bir-birimizga kuyinimiz. Men oilamizni intayin yaxshi ko'raman. Kichik do'st, endi siz ne harfining har qaysi shakllari bilan tanishib bering. Bosh ne? O'tri ne? Ulanma ne? Yalnız ne? Endi qiziqarli misollar bilan bularning so'zlaridagi o'rinni bilib olsak qanday? Nazim nog'ri chaladi, Nodira naqshi aytidi. Nonni yegili odam yo'q. Kipinek yaqin kelgina, kelning liviga berib qolgina. Hey budek tiyin, menişin qiyin, nemi ko'zdan yeb, qolsan keyin. Ketmen chopar dadila, o'tin terar onala, qiladigan ishi yo'q, o'ynab yurar bolalar. Kichik do'st, siz yuqorida ishki harfning har xil shakllari bilan tanishib chiqdingiz. Endi ularning o'zaro qanday qo'shilganligini bilgingiz bormi? Ne'ga oyoq ani qo'ysa na bo'ladi. Ne ana. Ne ana ne nan. Ağa nani qo'ysak ana bo'ladi. Ne ana. Tiyin bilen kepenek. Bir kuni ochko'z tiyin bog'da o'ynab etib, bir nag'rini ko'rib qopti. U atrofga sapsilib, odam yo'qligini bayqagandan keyin nag'rini aytib qachaychi deganni ko'ngliga pukib, nag'irga yaqinlashdi-da, uni ko'tirib qo'yibdi. U ketib etib, qo'sqining ochqanligini his qilib, nag'irni tashlab etdi. U bir uyning oldiga keldi va bir ayolning tunurg'in hayiqayotganligini, qizib pishgan nonlarning tunur beshiga yeyib qo'yilganligini ko'rib, nafsi taqildab ketdi-da, nondan birini o'g'irlab, tunurning yendiki daraxtning shexiga chiqib o'ltirib yey deb turishiga, tunur beshidagi qo'g'inga ko'zi tushib, nonni tashlab etibdi. Va daraxtdan tushib, qo'g'inni o'g'irlab qochibdi. Bu chaqda o'yildagi gullikda o'ynayotgan kepinak tiyinni ko'rib qilib, uning oqisini qo'g'di. Kepinak tiyinga yetishibdi va boshqalarning narsasini xohlagancha o'g'irlasan qanday bo'ladi? O'g'irlik qilish nima degan nomuslik ish? Bundoq ketaversan, hamon bir kuni o'zingni nobud qilasan. debdi. endi qanday qilaman deb so'rabdi tiyin ochig'ida. Qo'g'inni apirib joyiga qo'yib qo'y.
Men sen bilen dost bolaman. Qandaq? Deptu kepinek. Ma'qul. Deptu tiyin. Chiroyli kepinek bilan do'st bo'lish ko'ydi. Tiyin qo'g'inni opirib joyiga qo'yibdi. Uy egisi tiyinning xatoligini tunganligidan mamnun bo'ldi. Shuning bilan kepinek tiyinga agishib o'ynag'ili meni. Ular tiyin boyi tashlayotgan nog'irning qishig'i kelganda tiyin kepinekka Ben sana nağır cep birey. Sen usul oynat bergin. deb turyapti. Bu taklif kepinekka yog'dak yig'ibdi. Tiyin nog'ir chelib naqsh aytibdi. Kepinek usulga tushibdi. Kepinek kelgin can dostum. Bu güzel bahçamda pervaz kılgın şar. Pervaz kılgın şar. Shundoq qilib, ikki do'st qong'ichi o'ynab kunni kashtabdi. Keyin kepinakka nog'irni egisiga opirib beraman deb va'da beribdi va ikkisi ati ko'rishadigan bo'lib qo'shilishdi. Siz yeni bir harf bilen tanışış aldırıp turib etipsiz. Onun qaysi harf ekanligini bilginiz kelayotganda, ondaqda başlayli. Baş T. O'tira T. Ulanma T. Yalğız T. Siz yuqorida T harfining har xil shakllarini ko'rib o'tdingiz. Endi ularning so'zlardagi o'rniga diqqat qiling. Qusqi aç toshqanning otcheplarga qaradi. Choyni yulib tikkanning kelarcha og'ridi. Muattar to'xti, to'xtirdim qo'xti. Kitdi, pildim, ishtidi. Hav hav. Ata artminayli. Toy chiqini kep demayli. Tega ayak an koysak ta bulurdu. Ta. At. Tat. Ağa tanı koysak ata buludu. Ata. Tağa nanı koysak tana buludu. Ne ana. Tana. Maqtanchoq to'shqan. To'shqan bilan To'muchoq to'shqanning uyida tavuz yeyishib o'ltirganda to'shqan ochpaqiliq qilib jiqyapti. To'muchoq to'shqanning og'rib qolishidan ansirab, Televizorni açsangchi, kelgash o'ltirayli. debdi. Rost degandek to'shqan televizorni ochgandan keyin tavuz yeyishdan to'xtatdi. Ammo televizorda chiqayotgan narsalarni tunishtirib To'muchoqqa aram bermadi. Avu adamning puti. Avu adam. Yunidagi qutur ish yitlog'ini ot. Ana. Voy bo'ldi qisangchi, bek men chikansan. Debdi To'muchoq terkib. Ana qara, traktorda yer haydayotgani mening og'inam bo'ladi. Deb vatildab beribdi to'shqan. Dal shu chog'da ish kelib To'muchoqni chaqiribdi. Ha, mana ishtaka. To'muchoq to'shqandan qutuladigan bo'ldim deb o'ylab, derazaga qo'nibdi. Biz tavozda o'yin o'ynaylik, bo'lamdi. Debdi ish To'muchoqqa. To'muchoq ma'qul bo'ldi. Buningga to'shqanning ochig'i kelib, ularga o'zini ko'zib qo'yishni ko'ngliga pikib. To'muchoq ishqa og'amchida minishni o'rgatayotganda to'shqan yugurib keldi va Şunun ügünüş gitemdi.
Men sen dötlərə ağamçıda qandaq moğduğanlığımda bir gözlük qoyay. deb Tomuçuqning to'sqinig'imi qaramasdan og'amchiga chiqdi. To'shqon bir necha qadam minutla yiqilib tushibdi. Xappoli. Debdi Tomuçuq. Po atmasan bo'lmamdi. To'li bücürlüma. Debdi To'shqon. Men hozirli ağam kaptar men atqan toksimidi men çapaq gözlərimni içib qoyayman. Shunda qilib, ular stolbi ustidagi taxtaga chiqibdi. Bu ya haqiqatan egiz gap. To'shqon po atqaniga ichida pushaymon qilsa-mu, gepidan yeni bilishga yuzi chidamay, simga dasabdi. U ming o'lib, ming tirilib, simning o'tirisiga kelishiga putqolada jon qolmay, tampong'ini yo'qotdi va deb to'lashga boshladi. Nima qilishni bilmagan it bilan Tomuçuq To'shqonga İki kolumda yeni birisini tutup deb vaqirabdi. Bechora To'shqon oldidagi yana birisini tutishiga to'ksoq yetib janidan ayrilibdi-da, yerga tikmonlaq tushibdi. To'shqonning maqtanchoqligi oxiri o'zining beshiga chiqdi. Tomuçuq it kaptarlarmi buningdan o'tsim bilan nolsimga tang tegib kelsa, to'ksoq yetadiganligini bilib, to'ksimi atrofiga qayta yaqin kelmabdi. Baş be. Otra be. Ulanlı be. Yalğız be. Bizning Börvay su üzənməydi. Beli callamı toxu düşqanni haq etəməydi. Şuna beliq degen beliq, börü degen börə. Bulbul bostanni tapdı, sayraplı ketdi. Sıbagül futbol tepip jığlaplı ketdi. Ot yürek şair, adib, ulug' inqilobchi Lutfullo Mutallib 22 yaşında düşmanlar tarafidan vahşilarcha o'ldirilgan. Mende bir kitapta çiçektekiler minavin talışıp okuydu giller. Bega anı koysa ba buludu. Ba. Bega anı koysa ba bulurdu. Ba. Bega onu koysa bu buludu. Bu. Bega onu koysak bu buludu. Bu. Baş. Bet. Bur. Böceğinin kağı yötüşü. Bir günü gap anlamaydigan baştan böceğin bağda oynab etip, sarg'ayib pishqan yo'g'on bir kavni uchirib qapti. Lekin böceğin u kavni o'zi yolg'iz ko'tarolmaydi ekan. Qanday qilish kerak? Aqlli böceğin tezli bir amal tepdi-da, kavni uyga birdandala akab o'tdi. Kavni ko'rgan ana balam o'zimni yo'g'on kavni zo'da qandoq akagandir deb hayron qilib barmog'ini tishlab qapti. Balalar, sizlar barmog'inglarni tishlamay turib, böceğinin kavni qanaq akaganligini o'ylab topalamsizlar?
Parti-ata, parta. Kirpi bilan Toshbaqa. Burun bir daryo sohilida bir Toshbaqa bilan bir kirpi o'tgan ekan. Ular odatda ancha izlashib ketmisimu, lekin ko'ngillarida bir-biriga yomonlik o'ylamay, o'zaro hurmatlashib o'tadigan. Bir kuni Toshbaqaning qo'stig'i og'rib ketib, og'riqqa chidayolmay kirpini izlab ketdi. Kirpixon, sen nerede? deb to'labdi Toshbaqa. Voy, men bo'ldi Toshbaqa xo'jam, nimaga ko'kraylar? deb asta o'zidan chiqibdi Kirpixon. Qo'zg'on, o'ldirlar og'rib ketyapti. Faqat bulanmayaptiman. debdi Toshbaqa. Buningga menda nima amal? Men ya tiyib bo'lmasam? debdi Kirpixon. Hech bo'lmasa, bana hamra bo'lib, daryo bo'yiga berib kelsang bulamdi. debdi Toshbaqa. Bo'pti, barsam baray. debdi Kirpixon Toshbaqaga ergashibdi. Toshbaqa razimalik bilan kulib qo'yibdi. Ular daryo bo'yida qalqidek yurishibdi. Toshbaqaning qo'rsig'ini asta-asta saqiyibdi. Bir chaqda yiroqdan paroxodning poyezdning ovozlari anglanishga boshlagan ekan, kirib qo'rqib ketdi. Qaytib ketaylik deb turibdi. Bo'pti, kelsan ketaydi. Bu qo'rqancha. deb Toshbaqa ilojisiz kirpiga ergashibdi. Keyin u ishkaylan Japonimi halovatini tang ko'radigan yaqin do'stlarini yo'qotdi. Ularni inoqliqi eldan elga ko'rilib, tillarda doston bo'lib bizni yetib ketdi. Kichik do'stlar, o harbi bo'lgan yangi bir do'stimiz sizlar bilan tanishyapsam deyapti. Sizlar bu do'stinglarning har xil shakllari, so'zlardagi o'rni va yuqorida o'rganib o'tgan harflar bilan birlashib, qanday so'zlarni yasay oladiganligiga diqqat qilinglar. Qiynamsa, u do'stinglar kelib qoldi. Bash o. Yalg'iz o. Ayak o. Ulan o. Osman jim o'ltir. O'qil solaman. Onta o'qilma, Yahya qo'rqaman. Dada do'ppatik, men do'ppa satay. Men radyoba, sen de ço. Men de onundan yo'g'on radyoba. İşki radyo nakşi etti, işki bala kulak etti. Sağ kolumda ot alınan, on kolumda çalkanız yeymen. O, ne, on. O, te, ot. Oğa, ranı koysak, ora buludu. O, re, ara, ora. Oğa, tanı koysak, uta buludu. O, te, ata, uta. A, te, ata, ata. O, te, ot. O, te, ata, uta. Ata, ot, uta. Toz haqida hikoya. Bir kuni quyosh ag'rib qolg'achqa uydan sodili chiqili unumabdi. Quyosh chiqmasa hech bir jonliq ishini qilolmaydi ekan.
Buningdan ajablangan toz quyoshni yo'qlab berib, uning uyining oldida larsan usulga tushibdi. Quyosh tozning maqsadini tushunib uydan chiqishga ma'qul bo'ldi. Yana bir kun, yana bir hayotlik boshlanibdi. Toz quyoshni osmonga chiqarib atgandan keyin orom elib o'ltirgan bir juft ota-bolani ko'rdi. Oğlum, anladın mı? Radyoda bugün yağmur yağdı devatıdı. Etizdeki kalan otlarını tezrak otu ötey. Debdu otisi bir çağda. Ma'qul. Debdu bola. Ular etizga keldi. Ale oğlum, otni mavi orgaq bilen al. Debdu otisi. Birdamdan keyin rostli yomg'ir yig'ib ketibdi. Ota bola ishkaylan amalsiz uyga qarab yo'l oldi. Yomg'ir bag'onsili qattiq yig'ib ketibdi. Quyosh uydan chiqqaniga pushaymon qilib yig'lab ketibdi. Biroq har qancha qilsa-mu, bulutlar orasidan qaytib tushamabdi. Ota bola qizg'in paranglashib ketdi bo'lsa, ularga heliqir to'z uchrab qoldi. Toz ularga ertiganda quyoshni qanday qilib osmonga elib chiqqanligini so'zlab beribdi ekan, ular tozga rahmat aytibdi va uni uyiga mehmon bo'lishga taklif qildi. Toz borolmaydiganligini aytib, ular bilan xo'shishibdi. Ota-bola ikkisi uyiga qaytishibdi. Tozmu quyoshning yanada qattiq og'rib qolishidan ansirab, uni qaytirib akagili minibdi. Shunday qilib toz quyoshning-mu, insonlarning-mu yaqin do'sti bo'lib qoldi. Baş u. Yalğız u. Ayak u. Ulanma u. Endi siz u harfining so'zlariga o'rni bilan tanishib chiqing. Daraxtda uva, uvda qağa, ısıl oynaynan quruq laylayga. Sının akam dombaq o'rgatdi, dombaqni chalsam yerilib ketdi. Buğa, men gizimni ber, bermayman, etib etdiman, qechib ketdiman. Mas'ud hoylida o'tin yaridi, ishi tegisa qayg'u baridi. Nega uni qo'ysak, nu bo'ladi. Ne u nu. Nu. Tega uni qo'ysak, tu bo'ladi. Te u tu. Tu. Sega uni qo'ysak, su bo'ladi. Se u su. Su. Zega uni qo'ysak, zu bo'ladi. Ze u zu. Zu. U ne un. Un. Te u tu ze tuz. Tuz. Turga nan qo'ysak, turna bo'ladi. Te u ture tur. Ne ana turna. Oğa tunni qo'ysak, o'tun bo'ladi. O te u tu ne tun. Otun. Otun. Se u zu. Ne u nu ne nun. Zu nun. Se u
dam olish kunida. Ay Tursunay, bu yoqqa chiqa. Usul mashq qilayli. Hozirgacha o'rningdan turmaganini qarasin ya. Agar chiqsang mashq qilaverman juma. Odam nechatni teriktirdi. Ertaga dumboq chelib odamning beshini og'ritib nima qilgan bu? Qarab boqaychi. Hay, Mas'ud, sarang bo'ldingmi? Nimaga ertaganda to'xtamay dumboq chelasan? Tuniga bil usul mashq qilamiz deyishgan emasmi? Unutib qoldingmi? Kechirgin, unutib qolibman. Saqlab tur, hozir chiqaman. Bir kecha bitta o'tmayli unutib ketganing nimasi? Undaqni saqlab turay, chopsam bo'l. Tursunay, o'zidan bo'yiga berib, birdan o'ynab kelaylikmi? Qara avtornilarga nima degan rad kuchayotgani? Bu yayliq nima degan go'zal. Mas'ud qarg'ana, av bo'g'larning mingizi nima degan uzun. Daraxt shirxig'iga o'xshaydi ekan. Yura, ov traplarga berib qarab boqayli. Av kimning uyi? Umi, do'stim Zumunning uyi. Hay, bu yerda turna nima degan-ku? Ay, bu bek yiroq ekan, herib ketdim. Qarg'ana Tursunay, Zumun bu yerda suv sepdi. Yaxshimisan Zumun otash? Sizlarmiydinglar? Sizlar bu yerga qanday qilib kelib qoldinglar? Sen bilan ko'rishgili, yurasin, birga o'ynab kelayli. Yo'q, men otamga so'kirib bermasam bo'lmaydi. Hay, qaranglar, ava daraxtning ustiga, o nimaning o'zi? Bu yerdan bir qush uchib ketyapti. To'xtanglar, men daraxt ustiga chiqib qarab boqay. Bu ularning tuxumi ekan. Hey, Mas'ud, onunla çıkılma. Kuşlarını asraş bizim burcumuz. Biz ulanın normal kayıpışını toskulu kızak bulmaydı. Tuxumni o'rniga qo'yib chopsan tushkin. Shunda o tuxumga chirqilma Mas'ud. Qushlarni bizga o'xshash erkin yashsin.
Yezada. Şəhərdə oxuydigan bir qız tətil günlərini yezdəki boğusunun öyüdə ötküzübdü. Ödek, sudun çık, sonu bulguma. Vah vah, vay can, öçkitaz. Ben bilen nemi çaptın. Vah vah. Benim içidiğin suyumnu bulgudun. Beni tırlamayı çapsan sudun çık. Sakal valak tekkü. Sen de ürüse şundak mı baldırayım? Bova, yemeğe bak sen. Kolundaki nime o. Yurtimizning esil mevasi qari o'rik. Ala qizim yigit. Bek temlikken bova. Shunda qizi. Tamlik bo'pli qanmasdan yana nurg'un kasallarga shifo bo'ladi. Men chiqib sana o'shkidan birini so'yib kavob qilib beray. Etkilme ekip birey bova. İşki kopyaydı hem buldum. Bova, Ne bo'lding qizim? qarab bekme közümge bir narsa kirib ketdi. Qo'lingni tishlay qizim, men qarab boqay. Ko'nlarda ko'zing og'risa qo'lingni tart, tishing og'risa tilingni tart deydigan gap bor. Ko'zingni o'g'limig'in birdamdan keyin yaxshi bo'lib ketsa. Ma'qul bova. Qizim, ta'til kunlaringni yezda o'tkazganligingdan rozi bo'ldim. Razı oldum. Ben her tatilde yazığı gelip yazının saf havasını nefeslenemem. Shunda qil qizim, saf havo, tangi davo. Şundaq qilib, onun tətil günləri nəhayət mənilik ötüb.
Üç kız. Güllar üzük takaptı, yaraştırıp kulluğa, gül biyeni çakırıp mammak boptu yoluğa. Gül kızmı hem güldek kız, güllerge su koyuptu, tügütüpla işini bakıp almak buluptu. Üç kız bakal beripti, bağda üzüm üzüptü, mervay tek fakırap, üzümlerini birbirlep ligenlerge tizipti. Kichik do'st, endi yangi bir do'stimiz bo'lgan J harfi bilan tanishib chiqsak qanday? Qiynalsa, menga egishib o'qinglar. Bash J. O'tra J. Ulanma J. Yalg'iz J. Ceren aka yetival oq tegido, mechit juva kival zukam tegido. Anjir pishti kila qani nejat o'zing izza. Padişah toj kiyibdi xo'roz muham, oqibat shapaq kiyar o'rin odam. Kichik do'stlar, endi tarkibida J harfi bor so'zlarni o'qish ham yozishni mashq qilib boqayli. J A J Y jay. Jay. J A J N jam. T A T J taj. B A B C bac. Niha catını koysak nicat buludu. Ne I ni. C A C tecat nicat. Cürge etni koysak cüret buludu. C Ü cüre cür et et. Cüret. Eni en. C Ü cüre cür encür. P I pişi piş. T I ti pişti. Encür pişti. Mektubim. Mektubim anamga o'xshaysan ajab, ilimdin nur berdin Sabidullah'a. Güllardek içildik bu icil inak, tirishib güldeste tutimiz sana. Biz illik bağrında özünüz dimen, qo'rqmaymiz jafodan ardimiz uchun. Pen bilen kainat sırrını içip, taç giyip aldınğa kilerimiz bir gün. Başçı. Otraçı. Ulanmacı. Yalğızcı. Çay içimiz. Şah oynayınız meydanda. Kiyip kışlık çaparlı. Çana ettik ayvanda.
salmasdin tom tayoqni. Qap küçüküm yanımda, misran qilish qo'limda. Yılmovuzni o'ldirdim, uyga qaytar yo'limda. Çimengil so'ssidi eriqdin. Eski çimish tushib ketdi qo'lidan. Batır qiz qog'lab yetdi arqadan. Çeğa ana qo'ysak cha bo'ladi. Cha. Çeğa uni qo'ysak chu bo'ladi. Chu. Çay. Çiş. Uç. Çağa nani qo'ysak chana bo'ladi. Cha. Ne ana chana. Chiga nani qo'ysak china bo'ladi. Ne ana china. Chaga qanni qo'ysak chapan bo'ladi. Cha. Pan. Chapan. Men çimen. Çay. İç. İçti. Çimen çay içti. Ça. Ne ana çana. Sö. Şereş. Söreş. Çana söreş. Lay, ballarım çaşkancaklarım. Ey ballarım çaşkancaklarım. Ben sizlerle oynar kılapırım ben. Hey ballarım gidin la. Dada top gitti. Gene atı. Mani gitti. Ballarım oyunumuz muşya geçip olsun. Peki yapanlarının uyga apırdıgan nesip aydı. Sıra bana yerden nişinla bulamdı o ballarım. Bulduk dada. Dada strah monsuzcu. İçmeyin la ballarım. Çapsam bombsam bombaydı o. Yaxşı oldu. Çok. Hey ballarım bu yak gelin la. Bana yerden düşüp bu çamurunu yoluş birin la. Çapsam bulun la. Ballarım canı tuşup geldi. Hem de manaylı mı? Buldu. Ben kerip kettim. Hem arameli olaylıcı. Bombaydı o ballarım. İsterin la. Dadam nimeti gerehimsiz. Burada indirdim ışındak bozar kılıdı. Kurtuldaşma la.
Apalanın uygu kep kaldı. İşqimi yerib ketdinglarmi? Bundan qildilar. Əmgəyimizdən əzgizini aldıq mana. Kim buldu sizlerge? Oyunlardan durunla. Kime? Açığındır beslenir. Ben size çay koyup bırak. Günün çay içeceğim. Çamurlar sizi toza yıkıp ketmedi. Bu kadımkı soğuğamdan çok mu razı bulursunuz? O öyle adam bağımı duymadı. Adam yokken yaxşı. Çaç, bu soğan onu çok mu yaraydı? Bu çiçekten çimenge ağaç baray. Çimen, karana, ben size nimep geldim. Ha, bu qatim ko'nglimdagi so'lg'ayib kelibsiz. Bek rozi bo'ldim. Men sizga bir sovg'a tayyorlab qo'ygandim. Kılıç, Buni sizga sovg'a qilib o'tay. eşkallan çimen. Hey, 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 hey. Başxı. Otraxı. Ulanmıxı. Yalğızxı. Buğamdan xarcınıdan xarlı çıktı, xarızın yançıqığı astan tıxtı. Aşxanıda aş iter, apam bilen hedemler. Yalap yürer tilini, korsqa aç bir Çok kardanlar bak çıkadı asta asta. Tiyin oğru gocul aldı tuydurmayla. Gör. Şamallar uçtu. Derek şaxları usulğa düştü. Şah. Nahqa şanı koysa nahşa buludu. Ne anahına aşa nahşa Xiga mürne koysa ximir buludu. Xemir Xuşqa Xuyni qo'ysa xushxuy buludu. Xush xushxuy Hamid Aman Neman Xaman Te
önkürdeki Eyxcaq. Eyxcaq ailesidagilar bilan birga bir tog' önkürde yaşaydı ekan. Bir kuni Eyxcaqning dadasi Eyxcaqqa Endi sen o çoğulup kaldın. Bu yıl mektepki berimem. Ülgünüş kıladığın ayrım hocam bulması olmaz. Şunu biz ormanlıkın derek kesip gelip kendine öy yasak şu öyde turaylı. debdi. Bahar kelganda ular o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtlar biqsirib chechaklagan ekan. Buni ko'rib, Eyxcaqning daraxtlarni kesishga ko'zi qiymabdi. Yoz ketdi. Ular yana o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtlar büyük baraqsan bo'lib ketgan ekan. Eyxcaqning daraxtlarni kesishga faqatli ko'zi qiymabdi. Kuz ketdi. Ular yana o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtda mevalar pishib ketgan ekan. Eyxcaqning daraxtlarni kesishga zodili ko'zi qiymabdi. Qish ketdi. Ular yana o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtda nurg'un qushlar changga tisqan ekan. Eyxcaqning daraxtlarni kesishga yana ko'zi qiymabdi. Aylar o'tibdi, yillar o'tibdi. Eyxcaqning qiyin sharoit kuni qopdi. Eyxcaqning dadasi Eyxcaqning ko'nglidagini tushunib, davomli tog' önkürde yashayveribdi. O'rmonliqdagi hayvonlar Eyxcaqning ish izlaridan ta'sirlanib, ota bola ishga dasta yovgullarni taqdim qilishibdi va o'zaro yordam qilishadigan bo'ldi. Başgı Oturağığı Ulanlığı Yalğızlığı Gazga qıldır tıxım tuğdu, əcəb yuğan. Kötürənməyə qaqşab getdi, Zevidi xan. Yağmur yağdı, qar yağdı, şaqırab getdi. Öyge kirdəb anı lava qırab getdi. Qapartıq əkel saqalını alay. Yolda işitmamış qandaq mı qılay? Erkeksen tezman bezirip durmay. Öy aldıda bağ, bağ keynirde tar, taqqı çıqımız kivan ayak. Bağı, bağ, bağ. Gar, gar. Çir. Eğa, gızını koysa, eğiz buludu. Eğiz. Çamğa, gurnu koysa, çamğur buludu. Çam. Gur. Çamğur. Gunğa, çenni koysa, Guncan buludu. Gun. Çem. Guncan.
Yağa Gaşını koşsa Yağaç buludu. Y-A-Ya G-A-G-Ç-Gaç Yağaç. Urgak ay. Urgak ayım, urgak ay. Kelgin sen de oturay. Çekilmem bul menin. Kaynatqa yol alay. Urgak ayım, urgak ay. Senin bilen dost bulay. Tizrek üzgün yırakta. Çakırmakta nurluk çay. Baş i. İkinci baş i. Otra i. İkinci otra i. Ayak i. İkinci ayak i. Ulanma i. Yalnız i. İşte iş sumat talışıp, bayram kıptı meşikler, çabak çelişip. Pül üstüge çıkamay, mulaqatı Fatima, yırtılgaçqa kengliki yemak berdi baime. Hadam çikici, akam yazıcı, sığılım oyuncu, ben akılgıcı. Atsı kuduk kazdı, balısı şiir yazdı. İ, te, i, i. İ, şe, iş, iş. İ, ga, şiini koysa işi buludu. İ, şe, işi, işi. Atka ni koysa atni buludu. Ate at, ne ini, atni. Ağa tini koşup sini koysa atisi buludu. A, te, i, ti, se, i, si. Atsi. Tepişmak. İnaq bir aile kişileri bulup, her gilasqı bek amraq ki. O bugün mu işqiminiş aldı da xotunuğa. Xotun, mağa gilas üzüp əginə. Dəb duruvaq. Xotunu, idiş soquyub atqan bozu mu, ərinin könglün dəb gilas üzüp beribdi. Ər gilasını elib yolda yigət zavodqı berib tikən işqa keçikib qaldı və başlıqdan tənqid anlapdı. Ər işləv etib iş puşqıda oylanğaç bir tepişmaq düzüldü. O öyge kəgəndə helqi tepişmaqını xotunuğa eytib beribdi. İştiba möşükli yox. İşki çaşqan tüşükli yox. İlmekte ba tüzdü yok, tilimde ba sözdü yok. Gilasta ba amıttı yok, mecitte ba mamıttı yok. Xotunu bu tepişmaqni tapanmay balısını soradı. Balımı tapanmadı.
qiziqarliq bo'lg'ini keyin ermo uning javobini unutib qilib hozirgacha ishga bormay o'ylanayotgandekmish. Kichik do'st, siz uningga yordamlashib javobini tepishib bera olasiz. Baş E. İkinci baş E. Otra E. İkinci otra E. Ayak E. İkinci ayak E. Ulanma E. Yalğız E. Sığız kempit yemeymen, yesem atmaya koymayman. Deniz var, dolqun var, şehir var, şavqum var. Koş eriktin atladı meşki, çekip gitti deryaga tişki. Elif beni bilmeydim, ahır okup tügettim. Bulup küçük muallim, balaları öğrettim. E, T, I, T, eti. E, şey, işi. Eşi. T, E, T, şey, işi. Teşi. T, E, T, şey, işi. Ne, i, ni. Teşini. B, E, B, Ç, İ, Şi, Ne, İ, Ni, Beşini. Elif'te hakkında hikaye. Vah, ne bileyim güzel şehir bu. Şundak, Oldumuzda kengri ketken yaylaq barken. Derya? Qarğına bu tarım deryası emasmi? şundakken rastlı şu derya ekan. Mening bu daryoni o'z ko'zim bilan ko'rgim bor edi. Balki yaxshi bo'ldi. Ehtiyot qil, oldimizda egiz tog' cho'qqilari bor ekan. Bu qo'sh eriq qayaga tutishdigandi? Meningcha Zarafshon daryosiga tutishishi mumkin. Qarg'ina bu kengirib ketgan etizlarga Etiz bo'yidagi teraklar bu yurtni haqiqatan go'zal tusga kirgizibdi. Deniz, nima degan hayvatlik.
gurgurlap ketdik. Onun ustiga kash kirib ketdi. Qaytib ketaylikchi. To'xtab tur, yana biroz ichkariga kirib boqayli. Oldimizda bir qorong'ulik bor ekan. Kim o'tir? Bu yerda cho'qim bir hikmat bo'lsa kerak. Berib qarab boqaylikchi. Hay, qarag'ana, avu ay ustida bir kichik perizod o'tirdi-ku. To'qildi, nima ishdi bu? Uni bilan paranglashib boqaylikchi. Qo'limdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yuritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Do'stlar, elinglar, bu dilinglarni yurituvchi nurli chiroq. O sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayr xo'sh. Sizlarga omad tilayman baldirim. Sizlarga baxtiyor bo'lsin. Rahmat sizga Parizod, biz cho'qim umidingizni oqlaymiz. Xo'sh, Parizod. Sağdaş, endi S harfi bilan tanışıp betin. Baş S. O'tira S. Ulanma S. Yalğız S. Sodir polvon Samsiyat uydan chiqib ketdi. Bilamsizlar nima deb yovulni teshib chiqdi? Tarxundan keltirilgan iz quyoshni tuzib oldi. Quyosh ishni meni ko'ramligachga taqqa isib oldi. Tulki boyvachcha galastik osdi. Timsoh apandi quzini ko'rib, hoppida qilib daryoga bosdi. Qo'limdagi dastdagi gilos, dedim o'zimga, asta qadam bas, taqda bar yo'lbas. Sega ani qo'ysa sa bo'ladi. Sa. Sega ani qo'ysa sa bo'ladi. Sa. Sega onu qo'ysa so bo'ladi. So. San. Sen. Sot. Ağa sanni qo'ysak asan bo'ladi. Asan. Qarchqullar. Ay, o'rningdan tura Samsoqjon. O'rningdan tura, tez bo'la. Nima? İnaklaring qizirib, qash ko'zlaring qap-qara bo'lib ketibdi-ku. Nima bo'lding Samsoq aka? Nimasin deysan Samsoqjon? Odamlar meni tunurg'a solib pishirib, ichimni qaynatib, dizlarim kuyib ketib tasliq qoldi. Ular texe uningdan qanoatlanmay.
Birimizden üstüge birimizden sizi ettiğinlik naştı için tayarlap koydu. Yani bu yerde sükut kılıp oturduğun bolsa ulan beni yerdirdi. Şundaqmı Samsaka? Ondaqdı qandaq qılımız? Qandaq qılattı? Sen mi qarab turduğun bolsan? Ulan kıyımı geç bilen çanap menanın kırdıqını çıkırırdı. Anden kızılmış bile arlaştırıp kızdılgan mayığı taşlaydı. Aqotanın qandaq bulduğalığını emdi bilip yetkense. Yo'q, yo'q. Mendan qo'rqib ketibman. Tezroq bir amal topsangchi Samsaka. Amal demse fakat bir amal var. Qandaq amal? Bu yerde derhal keçip gidiş. Qandaq qaçınız? Aval asla hoylığı çıkıp qarab bakaylı. İyimiz işlevatkan fırsatın paylanıp şartlı keçip gidiniz. Çatarak bol. Hele ülgüremek kalınız bolmasa. Tez bol. Asta. Astırak. O hazır nima ish qilyapti? O hazır sandık yasavatırdı. Biz aval sandık üstüge çıkıp sınap bakaylı. Bizge dikkat kılamdı yok. Ay Samsakça, sen kichikkan chaqqan bo'lgan degan aval sinab bak. Ma'qul. Mayli, u bizga dikkat qilmadi. Chaqqan qochib ketayli. Oy! Azatlık'a eriştik. Biz erkinlikке çıktık. Ey, Samsakcan, ehtiyat kıl, arkan yan, polis geldi. Vay Xudayım. Aldırap koşulmamasının kireklidi Samsakcan. Hey, konuna ayrılganını eğik ya, bölüngenini böyle erdep toğra editken. Rasulullah şundak boldu bana. Endi men yalnız neyime barana. Hey. Başı. Otraşı. Ulanmışı. Yalnız şey. Şam yakımen keçide, şahta etken öyümde, şamal şamni pülüdi. Şam yeni verdi, vil. Hey balalar, işten kiyip oynanglar. Kayıp yalıngaş yürüsenglar. Çok ovalar sileni, bir top keksiz kuşkaşlar. Bir horun mundaq deydi. Yaz bolsa, kış bolmasa, aş bolsa, iş bolmasa. Quyoshga tosh otsam, kechi bo'lib qoldi. Tosh tushib, beshimni qon quyildi. She'ga ani qo'ysa, sha bo'ladi. Sha. She'ga ani qo'ysa, sha bo'ladi. Sha. She'ga onu qo'ysa, shu bo'ladi. Shu. Aş. Taş. Şar. Şoğa tanı koysak şota buldu. Şo teata şota.
butunlay tabiat. Ey sizik sular, nega mağdыңlar? Beliqlarni o'ynatqili, o'rcheplarni o'yg'atqili. To'g'laydi kichik, ana de anini ko'rib kattakilar. Quyosh chiqdi hujrasidan xo'roz chillab, to'g'u xinim bola boqar qurib ilg'ab. Shamol chiqar, shoxlar sunar, endi qushlar nega qo'nar. Kalım öyreydi, muzay duraydı, qo'sh totamduq deb asta so'raydi. Ak toshqinim dik sakraydi, nimini yeydi, texi bilmaydi. Yolg'izdi, ulanmadi. Vallahi desem anlamazsın gepimni. Desvette dinozavr depimni. Men çaydanını çaktım. Singlim o'rindiqni sindirdi. Ajab ish, biroq dadam kelib meni lug'urdi. Dağa ne qo'shilsa dan bo'ladi. De ada ne dan. Dağa he qo'shilsa dap bo'ladi. De ada pe dap. Doğa tar qo'shilsa dutar bo'ladi. De udu te a tare tar dutar. Doğa ra qo'shilsa dora bo'ladi. De udu te ara dora. Çayga dan qo'shilsa çaydan bo'ladi. Che a çay ye çay. De adan yedan çaydan. Depke ter qo'shilsa daftar bo'ladi. De adab deb. Te atar yetar daftar. De udu te atar yetar dutar. De adab deb dap. Ne anar me imi se isi narmisi tutar da narmisi. Ayem gün. Doniyor qirg'ini o'g'il Dilnorning uyiga. Shundaqkan, uning uyiga kirib heytlab chiqaylik. U uyda bormidi. Bugun heyt bo'lgandan keyin bordi. Avval kirib baqmamdi. Kim? Biz Doniyor Dolqu. Sizlar bidinglar, Doniyor qani kiringlar. Dilnar ayınınkı mübarek olsun. Özünlerden olsun. Bugün başka şey yoktu. Yok, kıyına oturunlar.
çıraylıqmıken? Oh, chiroyliq ekan. Soňa bek yorishibdi. Sizler televizor köýgeç olturlar. Men oquştup bir taxsa korumy korup çıkay. Undaqda tezroq bo'lgin. Televizorni içip öte. Qarg'ina bu mushuklar bek umoq ekan. Mörüsü son kıysı battı. Aldırmıdı. Kileyli de kaldı o. Aka, o yerde kurul aslan bir kili batırdı o. Şunda olmayımız ki. Dilnar, qarg'ina hayvonot dunyosi berilyotidi. Dinozavr mı belik tutalaydı kende? Shunda dinozavr hem cho'ng hem eg'ir bo'lg'achqa boshqa hayvonlarni tutolmay, beliq tutib yeb qozig'ini to'yg'izdi. Sen dinozavr doğruluk yana nimelerni bilirsen? Dinozavrlar buningdan taxminan 230 million yil ilgari yashagan. Dinozavr haqida yana boshqa vaqtda so'zlab beray. Bugun ayam kuni bo'lgandikin biror faoliyat o'tkazsak qandoq? Şundak kılandık dolkun. Shundoq qilayli dinlar. Uyingda dop tutar bo'lmas mı? İkimiz dop tutar nag'misi o'rindab yerayli. Sen rosa kelishtirib usul o'ylab bergin bo'lamdi. Ma'qul, men doktorni ip çıkay. Danya, biz endi qaytsakmikin? Deytlaydigan boshqa saboqdoshlarimiz bormizmi? Şundak qilayli. Dinlar birga deytlandiq. Bo'ladi. Uyda cho'nglar bo'lgandan keyin borsam baray. Qiynalsa yuringlar. Assalom kichik do'stlar. Harflar tartibi bo'yicha sanaganda 5-o'rinda turadigan Re oilasi sizni kutib turib etibdi. Undaqda boshlandik. Yolg'iz Re. Ulanma Re. Ravabimning tarisini cho'qib oldi to'muchuq. Ravab bilan bir qo'ysam, ravab bo'ldi teppuchuq. Shir kirpiga etildi, kirpishirg'i sanchildi. Re harfining boshqa harflarga qanday qo'shildiganligiga qarab boqaylik. Re'ga A'ni qo'shsak, Ra bo'ladi. Re A Ra. Re'ga A'ni qo'shsak, Ra bo'ladi. Re A Ra. A Re A T A Ta Re Ta. A'ga Ra'ni qo'shsak, Ara bo'ladi. A Re Ara Ara.
qo'shsak, anar bo'ladi. Anar. Anar. Burkutning rasmsizliği. Burkutning rasm kursiga qatnashayotganiga xeyli kunlar bo'lgan ekan. U rasmsiz ishni bakti yaxshi ko'rdi ekan. U dars oraliqida raketa, ravaq qatorliqlarning rasmini sizib bo'lgandan keyin yana nima sizishni zodli bilamadi. Bir kuni o'rmonlikqa berib sizdigan obyekt topolmay xiyol surib o'ltirsa, o'rmon ichidan bir sher chiqib kelib, bir Qur'on tosh ustiga chiqib uxlab qoldi. Fursatni g'animat bilgan Burkut darhol sherning uxlab yotgan qiyofatini sizishga boshladi. Rasmni sizib bo'lay deganda havo sharida o'ltirib sayr qilayotgan ikki o'quvchi bu yerdan o'tib qoldi. Ular Burkutning rasm sizalaydiganligiga hayron qilib, uning rasm sizishini aniqroq ko'rish uchun aslagan ekan. Sher uyg'onib ketibdi-da, g'alati havo sharini ko'rib badar qechibdi. Burkut rasmni bitiramaganiga afsuslanib, "Sher aka, to'xta. Men texi rasmni sizib bo'lmadim" deb Sherning kaynidan qoldi. Sher havo sharidan bakli qo'qib ketganlikdan udulidagi yo'g'on bir daraxtga jong'ida usib yiqilibdi. Tishlari sunib ketibdi. Shundan keyin Sher hargiz sirtda uxlab qolmaydigan bo'ldi. Burkut bo'lsa ta hozirgacha chal rasmni bitirib olish uchun eliqi Qur'on toshning yanida Sher qachon kelib tosh ustida uxlaydi ekan deb uni saqlab, qalamini siyog'ichilab, engakini yo'lab o'ltiramish. Assalom kichik do'st. Siz endi Z harfining har xil shakli, so'zlardagi o'rni va boshqa harflar bilan qanday qo'shilganligini yaxshi bilib oling. Yolg'iz Z, ulanma Z, Zirabijan igiz bo'g'ash osmonga beqib, tushib ketdi bir o'rakka, ko'ppidi qilib. Ana qara bayog'anda tuga izi, tegidiki sahib janal Uyg'ur qizi. Ziga ani qo'ysa za bo'ladi. Z, A, za. Z'ga A'ni qo'shsak za bo'ladi. Z, A, za. Az, az. Az, az. Ağa zatni qo'shsak azat bo'ladi. A, Z, azat, tezat, azat. Erga zanni qo'shsak erzan bo'ladi. Er. Z, azan, nizan, erzan. İki dost. Burunqi zamonda yop-yeshil o'tchuk, büyük baraqsan daldiraq va xushburaq gullar bilan to'lgan bir joy bor ekan. Atrofdan olqonchilik qumliq yoki toshliq topqili bo'lmaydi ekan. Hayvonlar bu joyni jannat makoni deb atashadi ekan. Zirabijan bilan Yilpizaxun ashu sehi tabiatning qo'ynida g'amsiz xushal-xuram yashab kelayotgan yaqin do'stlar ekan. Bir kun ular odati bo'yicha dala sayrisiga chiqibdi.
Ular özlerining uyi, bolalari va ularning kelgusi to'g'risida paranglashib ketib, hech qachon uchratmagan bir qo'rqinchli manzilga duch keldi. Ular qarg'udek bo'lsa, atrofdagi dal-daraxtlar kesilgan, o't-cho'plar chaylangan ekan. Buni zodi kim qilgan bu? deb Zirabijon ochiqini zo'rg'i besib. Bu heliqi odam deb atildigan maxluqlarning qilgan ishi bo'lsa kerak. Qarg'ana bu izlarga shularni kerak qiladi. Debdu Yilbizaxon yiroqqa so'zilgan odam izlarini ko'rsatdi. Biz bu mush iz bo'ylab yana boqaylik. Balkim odamlarning shuncha ko'p daraxtni zodi nimaga ishlatganligini bilib olamiz. Debdu Zirabijon. Ular odamlarning izini bo'ylab yurib ketibdi. Yo'lda ularga uzilib ketgan bir zanjir uchrabdi. Bu zanjirni cho'qim daraxt kesganlar tushirib qo'ygan gap. Debdu Yilbizaxon tishlarini o'chirdi. Ular meni berib cho'ng bir zavodning oldiga kelib qoldi. Yiliqi iz udul mush zavodga kirib ketgan ekan. Yilbizaxon o'zini tuta olmay Zirabijonga: Do'stim, meni mush yerda saqlab turgan. Men zavodga kirib haqiqiy ahvolni o'qib boqay. Hayal qilmay chiqaman. Tasodifiy chiqamay qolsam, utul berib o'rmon podshohiga xabar qilaman. Agar o'lib ketsam, bolalarimga qarab qo'yarsan. Debdu isada. Undaqda мәҗәнем dostum, sen cho'qim qaytib chiqa olaysan. Debdu Zirabijon ko'ngli g'amgin holda. Shunda qilib Yilbizaxon zavodga kirib ketibdi. Zirabijon uni saqlab turibdi. Bir chog'da Yilbizaxon taxtaydan birini tishlagan holda zavoddan chiqib ketdi. Ikki do'st sog'-salomat ko'rishib ahvollashibdi. Aslida odamlar daraxtlarni kesib akilib, bu zavodda zinat taxtiyi va boshqa turmush lazimatlarini yasaydi ekan. Ular haqiqiy ahvolni bilgandan keyin bu ishni o'rmon podshohiga xabar qilishga niyatdi va barliq hayvonlarni to'plab o'rmonni jon tikib qo'g'dashni ko'ngliga pikibdi. Yolg'izchi ularni ji Haman tepimiz piş ıssiqda. Soğuk sakraymiz işte kırsıla. Abdüşkür akamdek buluş için boksçi ben orijinal tatmen. Boladdin dep yazgıcı daim jurnal okuydu küçük adam Yasemin. Ré a rage rage Ré au rouge rouge Rage rouge Pourra Jini qo'shib andin nani qo'shsak purjina bo'ladi. P U pure pur J I J Ne ana purjina Paga Rijni qo'shsak Parij bo'ladi. P A pa R I Rij Paris Buzga Gunni qo'ysak Buzgun bo'ladi. B U buz buz G U gun gun
buzgun. He, ha, de, dem, bedem, herden, pe, pa, re, iri, jeriş, de, ada, Parij'da, o, ke, ku, ve, ava, te, iti, de, udu, okuvatıdı. Hedem Parij'da okuvatıdı. Tabiatga tuzsizman. Uzun quyruq Parij maymuni to'shqon bilan do'st bo'lyapti. Yolg'iz qilib tiyin bechora, yuraklari pishildab qapti. Oziq izlab Xo'roz efendi yer yuziga chirkyoy sizibdi. Daryodagi injener o'rdak haqildag'ach plan tuzibdi. Jurnal o'qib shoir bo'g'ish tuz, quyruqimi asar bo'p qapti. O'qiyolmay tabiat uni janrini bizdan so'rabdi. Yalğız ve ulanlı ve Soğuktum tavuzni verip minir. Kaçtım vingildap, yürüdüm selip. Sever kılsan süvette su tahtaydı elbette. Vega A koşulsa va buludu ve ava Vega A koşulsa ve buludu ve eve Vege Den koşulsa ve de buludu ve eve de ve de vaga za koşulsa vaza buludu ve ava zi aza vaza harga va koşulsa harva buludu he ahare har ve ava harva naga vat koşulsa navat buludu ne ana ve ava tevat navat tağa vuz koşulsa tavuz buludu te a ta ve uvuz vuz havuz Orun.
Birodar, ismingiz nima? Varis. Nimaga varislik qilyapsiz? Shundoq aramog'ili bo'lgan hikoyalarga. Hol ahvolingiz qandaroq? Yomon emas. Topsam yeyman. Topolmasam qanot qilib yeyman shu. Amisi siz shahrimizning ishlariga o'xshab qolibsiz. Ha? Baş he. Ulan mı he? Peri çıktı Hasan'ni, ışık çıktı yüzleri. Hepip çıktı Hasan'ni, kargı boldu kezleri. Dadam dihan ya deriydi. Men erkeş küçü. Ayni karam, etizlikta ketmennin küçü. Hağa, şim kuşulsa, haşim buludu. He, aha, şi, işi, meşim, haşim. Huğa, run kuşulsa, hurun buludu. He, uhu. Re, uru, nerun, hurun. Mihka, man kuşulsa, mihman buludu. Me, me, he, me. Me, aman, eman, mihman. Bağa, har koşulsa bahar buludu. Be aba, he aha rehar, bahar. Mihka, net koşulsa mihnet buludu. Me he me, ne ana tenet, mihnet. He aha, se asan, sen, hasan. He ühü, se asan, sen, hüsen. He aha, be ara, hara. Ta, re, te, tar. Te, iti, tarti. Hasan, hüsen, hara, tarti. Koşgizek'nin bir gün. Bizde mundaq bir maqal bor. Erjil qilsang mehnat topasan. Balrim, ishchan, chidamli bo'linglar. Hargiz urinib qolmanglar, harakatda barakat. Bu jafo chekmay halovat ko'ngil bo'lmaydiganligini bildirdi. Dada, nasihatinizni çoğum esimizde saklaymiz. Dada, o yerge kocan yetip barmı? Hozirla. Balrim, tez ishlanglar. Kelteher bu yog'ochlarni uyga opirdigan gap. Şaka bana aslan ben de gelip geldim. Ben bugün vallahi bilen derya boyun oynamak istedim. Bu balınıza qachon bu gap banglar? Balrim, uyga borgandan keyin ozroq dameli bilan hisobdan bergan topshiriqlarni ishlaringlar. Yog'ochlarni kashda uyga akilib olamiz. Buludu dada. Ay, oyunu alırdıgan buldum. Kani, ağaç otururlar. Hanife, ağaç oturun. Dadası öy kirsile, öyde mihman ba. Her az Hasan bilen Hüsen görünmeydi o. Ular kılıdığan azrak iş var idi. Hasan bilan Hüseyin her taraf yerip ketdi. Ular birden aram elib olsin. Halqanlar tushib qolay debdi. O'ngshi bilinglar. Abba! Abba! Hacı koldu!
bacayla oynamasang bo'lmamdi. Qayerda o'ynagandim? Qo'yilda o'ynayotgandim. Bilmay qoptiman. O yerda har o'zi borgan birdan meni qarshi oldi. Her çakta yerlerine gemeler sürüp koyay. Bir 2 günde oңшылық kalırsın. Bundan keyin her bacayga hergiz bağma. Her qanday qishda akangdan o'rgangina bo'lar. Baş mı? Oturan mı? Oğlanlı mı? Yalnız mı? Mahmut bilen Mehmet'nin maşinesi sokuştu. Sekrep düşüp iki dost gollarını boğuştu. Altın balam, imizgi en, bakaysını iştin kelsen. Müşk muallim, sızmakta resim, model çeşkalla, oturmakta cin. Çekildi tuxum göründü baş, dost bulaylı çık çiğci ataş. Mega, anı koysa ma buludu. Me, a, ma. Mega, anı koysa me buludu. Me, me. Mağa şeyini koysa maş buludu. Me, ma, şey, maş. Me, me, şey, meş, meş. Ne, ana, me, nem, nem. Te, a, ta, me, tam, tam. Aska, manlı koysak, asman buludu. Asi, as. Me, aman, ne, man, asman. İğa, nimni koysak, inim buludu. İ, ne, ini, menin, inin. Me, ama, ne, ana, mana. Me, ama, şey, işi. Ne, ana, maşina. Mana, maşina. Kavurmayman. Amış kaka, biz zaten kaçan barcamağımız. Aldırmagan, eket kikileyin de kaldık. Aka, o yerda Kur'an askan birisi kelib oldi. Şundak, o maymunken. O maymun saqchi bo'lsa kerak. Turqatni qaraganda o bek kavurma qiladi. O hakikaten bek sürdük ya. Eğer onun kışığı bassak. Aval berib bakaylıçı. Hey maymun aka, yaxshi turdunuz mu? Ha, Müşkcan, bu yerda nimaga gangirab yurasizlar? Nega bo'lmoqchi? Biz ormanga berib sayohat qilgach, rasmsiz kemakchidik. Ha, shundaqmi? Men o'rmonga berib, o'g'lab kelaydi otiman. Ha, o'rmon bilan bu yerning orlig'i aran 3 kilometr keladi. Men bilan birga beringlar. Ha, rasa bir o'ynatib ko'zinglarni echib qo'yay. Ha, qaranglar indirib, mashinamga kelib qoldi.
Ne varısılar? Tağa bizni ormanlıklar düşürüp koyuyor. Bapta çıkınlar. Bu iş şuntakni ergeştirip alğan neymişsin? Ular bizni birga ağaç basını dep turib oldi. Şuna o çürük yürüyüşlerini ergeştirip aldım. Hiç olmasa ularni yüktaklarını kötürüde de salarım. Hey, tezrek bulmam sen koca kanlı bek sakıldır ettim. Mana tugayli de kaldı. Siz buldum. Karapekina Maymun aka. Nimanda kamlaşma karayısın bu. Senin uğra hesap digiri bulamdı, ha? Boldu. Yıranlar, ben sizlerge karametimde bir göz koyay. Bu simni elanlar, bir uçini ahu direkke, bir uçini mahu direkke çıl bağlanlar. İgiz bağlanlar, igiz. Boldu mu? Bu yakı ötüp karapek mi acıyor? Vah, nimi karamet bu. Bek yaxşı boldu. Pek yaxşı oldu. Yaxşı oldu. Onun hakikaten karameti varken şundaq mı Müşk aka? He. Qırğına o mollaqni bek yaxşı atırdıkken. Qırğına? Qanda, bu oyun kızıqarlıq mikan? Aka, biz mi oynab bakaylıçı? Hey, boldu qılınlar. Sizler nemeli bilettіңlar, ha? Sizler avval tüşklerden çaşqa marlaşını yedinlar. Sim üstünde oynar işte. Qaranlar. Ahu bir kütün boyunda qimmat balık marcan durdu. Ben hazırda onu etip düşürüp boyundaki marcanı eyle olay. Bu fırsatını payındır. Milton etişme haddini bir türünler, ha? Maymun aka, ondan qılma. Maymun aka, unda qılma. Bunu assanız olmaydı. Bu korkunçak müşküler. Hay, maymun aka toxtab durun. Aldığınızı qırın. Endi tüştüğüm buldum. Maymun aka. Maymun aka. İne, boldu yığılma. Bu ölüptü. Maktan şartlı. Arkavurlukның akıbeti. Ben şunaq buludu. Bunundan bilip aldım ki, başkalarga kolundan kelişçe yaxşılık kıl. Herkes yamanlık kılma. Müşk aka, onun resmi biz üçün yıldama bop kaldı. Ay, biçare. Yüre inim. Biz mi kaytıp gideyli? Başkı. Oturakı. Ulanmakı. Yalğızkı. Qasımdaki qaşdışı, Qaysardaki başqunak. Başqunaqni Qaysar yeb, Qasım yurar aşqusa. Qo'shqar dedi Chashqanға, yo'lni bo'shat Oqonға. Chashqan dedi Qo'shqarga, tazim qilgin buvangga. Daryodan o'tmak bo'lib qiyri eyiq, chiqqan dedi cho'kib ketdi ko'ni qiyiq. Kolumdaki urtoqmaq, boynumdaki tonqapak. Tonqapaqqa su aldın. Barar yerim pek uzak. Qağa ren qo'ysa qar buludu. Qari qar. Qağa ren qo'ysa qaq buludu. Qa. Qo'ga yen qo'ysa qo'y buludu. Qo'y. Qarg'a
Makını koysa karmak buludu. Kar. Kıymak. Karmak. Kayga. Çanı koysa kayça buludu. Kay. Ça. Kayça. Ko. Uyum. Koyum. Ko. Kınak. Konak. Ye. Koyum. Konak. Ye. Mesin. Kasın. Ri. Peşip. Kırışıp. Oku. Kasın. Tırışıp. Oku. Qabil qaytib keldi. Qabilga xo'sh. Vaqti yesi bu taraflarga kelib turasan, ha? Bo'ladi ukam. Sen vaqting yetsa, biz taraflarga borarsan. Qarg'ana o'g'lim, dadan kelyapti. Yaxshi bo'ldi. Men dadamni bek sevgandim. Yure, dadangni qarshi olaylik. Ma'qul oppa. Oğlum Kasım, av korumak ne etmegine? Yakıştırdınız mı kaderinize? Sen bu yakıştırdın mı oğlum? Yuring Qabil, uyga kirib paranglashaylik. Yürüme. Qabil, qaymoqlarni ye. O'g'lim, ala, senni ko'proq ye. Men maktabga mo'ngay. Darsdan tushibla qaytib kelaman. Oğlum, yaxshi o'qib, yaramliq odam bu. Dada, men cho'qim umidimni oqlayman. Xo'sh, men ketdim. Kaderinse, qo'ylar ma'rifat tutdi. Qo'ylarga bir narsa berib kelay. Siz o'ldirib turing, men chiqib kiray. Qo'ydirim, qo'noq yanglar. Yeme. Qirqağa yeme. Biçir. Bağlı soqışmanglar. Öygisi keldik. Men tinch xabar berdim. Tez qaçinglar. O ölgür çaşka, sen hazır öldürmüşsün. Kaderinse var, kısmaklayıp çıkın ha. Konaklı çaşkalı yarıp tügütey derpti. Mana, qayaga qo'yaman? Törükle uduldu koyun. Endi qanday qilsan ki, bir ko'rib bakay. Biçir. Aql yo'qkan. Fursat g'animat. Qizig'ini rasabat qayg'usi olay. Bu nimada? Avval bir sabah.
Qandaq o'lgur chashqa. Endi o quloqqa to'ygan sen, Qobildan ana shundoq jazonglaysan. Baş fe. Otra fe. Ulanlı fe. Yalğız fe. Fırqat bilan Nafisa mikrofonni talashdi. Sunib ketib mikrofon ular qattiq mushtlashdi. Telefon geldi. Cirin cirin. Assalam der asta elan. Sen oynaysan golf top, men otdiman miltiqni. Maymoq ketib bir poy oq, o'rvatdi qitiqni. Fotograf bo'g'in desam balamga, apparatni esib qo'ydi kalamga. Foga to qo'shilsa foto bo'ladi. F-O-F-O T-O-T foto. Fonga tan qo'shilsa fontan bo'ladi. F-O-F-O-N-E fon T-A-T-N-E tan fontan. Nega fit qo'shilsa nefit bo'ladi. Ne fit nefit. Afqa ri qo'shilib andin qa qo'shilsa Afrika bo'ladi. Af Re-i-ri Qe-a-qa Afrika. Eyga sa qo'shilib andin yuf qo'shilsa aysa yuf bo'ladi. Ay se asa ye u yuf yuf aysa yuf. Nafisaning o'yinchiqlari. Sakrab ketdi foto apparat. Men hammadan esil narsa deb telefon va mikrofonning qo'lliqiga yoqmadi bu gap. Kapşımığın yalgan aparat, quruq tama şöhretni ko'zlab, ko'ngildingmi igimiz bizga sirlarini berdi so'zlab. Bu gaplarni anlab Nafisa tashlavatdi ularni sirtqa. Shundoq bular bir uyda turib, ijil inoq ham qon bo'lmasa. Başle. Otrale. Ulanmile. Yalğızle. Bak kirib almaysan, qurut chiqdi. Yerimini yeb saptiman, burut chiqdi. Elim kilib hal etmoqda, bir tarafdan gal bakmakta.
valisi disko oynab qolmaydi, ammo ana yog'och to'shib hormaydi. Bu iştinağı bezmal saldı, iştine kuyup gitip dert kaldı. Ağa, li kuşulsa ağ buludu. Al, li, al. Alga, ma kuşulsa alma buludu. Ali, al. Mi, ama. Alma. Yakka, lık kuşulsa yağlık buludu. Ye a yağı yağ. Le ili kılık. Yağlık. Lağa Çin kuşulsa Laçin buludu. Le a la. Çi i çi ni çin. Laçin. Le a la. Te i ti. Te a pa. Latife. Çe a ça. Te çat. Ali al. Te i ti. Le i li. Ne i ni. Be i bi. Le i li. De u du. Bildu. Latife chat el tilini bildu. Kelishmaslik. Alim, leglek yasayalaydı ekansan da. Shunda, Lola, sana leglekten birini yasab beray. Al shilimni elibda. Asta, qo'limga to'kilib ketdi. Ay, kechirgin, men sirtib qo'yay. Bo'ldi, rahmat o'zim surtay. Mana emsa. Alim, uyingning atrofidagi olma chilan daraxtlari shundoq yaxshi mevalatdi. Shundoq, dadam mevelik daraxt yetishtirishga bakla ahamiyat berdi. Leglekni yana qanchalik vaqt yasab bo'lasan? Yasab bo'ldim Lola. Yura, leglekning karomatini ko'rib boqayli. Alim, tezroq yugurgina. Kucha, egiz uch leglekim, egiz uch. Mahorating haqiqatan yuqori ekan. Bu leglek bak egiz uchdi. Bu nima? Lochin emasmi? Leglek bilan basishyaptamda nima? Nemish bu? Lakin acaba bayimilik sayrab ketdi bu. Bolalarga bir xavf yetmagaydi. Undaq bo'lib ketmas. Bu atrofda yovvoyi hayvonlarmi yo'q?
Ne oldu bulam? Bir obdan oynavatattanlar o. Çatak boptu. Çakan bu. 75'teki zembil bilen lüngünü tez yapken. Lalani tezden doktorxanaga ip birayli. Lala kızım ay, sen çokum yaxşı olup gitsen. Balam, bundan keyin ertizakda oynamanglar. Ertizakda oynasanglar, ziraatlarni ziyon qilib tushirdsizlar. Ham o'zinglarga ham xavf yetishi mumkin. Başki. Oturaki. Ulandı ki. Yalnız ki. Kalı kavanı yevetti. Kamil kalını heydetti. Şepki kiygen Mahmut Bay, telpek kiygen Davut Bay. Epkeşti su toşu almay, yırtılattı Savut Bay. Keklikede neygi mandınız? Kiyi hocamdan toyuğa. Toyla acep kızımakta, nağır sunay yanırmakta. Bilikim bilek, kötürüdü çilek. Yıkıttı meni, bir tal ton tizek. Ki keli kel. Ki öküzü küz. Ki keti kel. Mi meni men. Ketmen. Ki keti kel. Mi meni men. Ketmen. Mekke tep koşulsa mektep buludu. Mekemek te tep mektep. İkke ki koşulsa iki buludu. İki, ik. Ke, iki. İki. Öge. Rük koşulsa. Örük buludu. Ö. Ve örük, örük. Örük. K A K M A M A L M kamal M A M K M T A T P T K A K K E K T I T V A V T I T D U D kitivatıdı. Kamal mektepke kitivatıdı. Əcrinin tigi altın. Abba, ben mektepke aldım. Sonkanga kempüte başka yemeklerini sep koydum. Bana çilekli ip çıkıp belki. Kavlanın suyunu sokuyayım.
Maktabdan baldır qaytib kelgin, ha? Opa, karotimni ratib yig'ishtirib etdim. Endi ma'musam kechikib qoldim. Oto, oğlumuzdan. Kömedilim o. Ani qarısılar o maktabga ketdi. Boyunroq kelishni aytdingizmi? Bu maktabdan kelsa, ketmanni ilib arqo'yga chiqsin. Heliqi quruq qolgan ko'takni ko'rab chiqarib, o'tin qilib o'taydi. Bo'ladi, yursilar birdam aram elib andan chiqsalar. O Kamal emasmi? Ha, shukan. Uni hozir bir adablab qo'ymaymizmi? To'xtab turishya, xatsanlarni men oldindir nima gunoh qildim? Ha, nima gaping bor? Sen darsda yaxshi bo'lganing bilan bizni nima qilan aytding? Mana sen, Nimish qo'risizlar? mana endi bo'ldimi? Bo'shtinda turib qarab buning gapini. Uni qattiq ko'ra. Ana do'ppangni. Arqon bo'lsa bundan keyin darslarda oldimizga o'tib ketmoqchi bo'lma. Men texmi tirishib, senlarga o'zimni bir ko'z tutib qo'ymışsam. Kamal hech qaytib kelmaydi. Men ansirab qoldim. Opa, men qaytib keldim. Ha, hani bo'z qaytib kelsan, sendan ansirab turgandim. Balam, sana nima bo'ldi? Sen azaldan birasi bilan so'qishib qolmayding. Kim bilan so'qishding? Kim seni shunda qattiq urdi? Yo'q opa, men urushmadim. Undaqda yuzing ko'k, do'ppan qon turdi-ku. Bugun maktabda futbol o'ynagan edik. Ehtiyotsizlikdan yiqilib ketdim. Undaq emas-ku. Raskapqa, sana zaten nima bo'ldi? Agar dars buzar qilgan bo'lsa, bugundan boshlab maktabga bormay, yenimizda turgan. Men burunmi sana degan, biz degan dehqonda. Dada, siz undaq demang. Dehqonning bolasi nemishqa oliy maktabga borolmaydi ekan. Hozir kim yaxshi o'qisa shu bora oladi. Mana ishining dada. Dada, bugungi darslarni takror qilib olay, ha? Ma'qul bo'lam. Sen bek yaxshi jumu dada. Hey Kamal, bu yoqqa kelgina. Yaxshimisiz muallim? Yaxshimisan Kamal? Men sana bir xush xabarni yetkazay. Sen bizning maktab bo'yicha birinchi bo'lib imtihondan o'tibsan. Seni tabriklayman. Derhal uyingga qaytib o'qishga minishga tayyorlik qil. Bu rasmi muallim. Mening oliy maktabga o'tishim uchun siz ko'p ajr singdirdingiz. Mana o'z bolangizga kuyinganda kuyindingiz. Men buni esimdan chiqarmayman muallim. Rahmat sizga. Savoqdoshlarim sizlarni tirishib yaxshi o'qinglar. Sizlarning bu imtihondan o'tib o'qishga berishinglarni umid qilaman. Muallim, men bu xush xabarni uydagilarga yetkazay. Sizni keyin yo'qlab kelman. Bağın Kamal, uyingdagilarga mendan salom aytqin. Bek yaxshi bo'ldi. Opam bilan dadam bu xabarni olsa qanchalik xush o'tdi. Opa, dada, men keldim. Dada, men imtihondan o'tibman. Shundaqmi? Muborak bo'lsin bola. Meni kechirgin. Men seni o'qishdan bir necha qatim to'sibdim. Bu qilganim uchun oldimda to'liq xijil. Undaq demang dada. Siz meni o'qitish jarayonida ko'p jafolarni tortdingiz. Men o'qishdan kelguncha yana nurg'un jafolarni tortsiz. Men texmi tirishib o'qib, ajringizga javob qaytaraman. Rahmat o'g'lim.
dost. Kelibetip mekteptin Gülnar bilen Gülmire. Dertur kızıl çırakka bizge tezrak yol bire. Dertur kızıl çırakni vaqtim dostu ölçümen. Yeşil çırak yanganda andın ötken tem bilen. Maqul bulup işki kız sağ salamet kayıttı. Balam kelse yeydi dep ana göçten etipti. Etsi tam atqanda görüştü işki kız. Ana mektep oldudan gül üzüptü gül kız. Gülnar bilen Gülmire ana bir terbiye. Dertli is gül kız yaxşı balay idiniz. Gül üzüsüz nimeden kızarmandı yüzünüz. Bunu anlap gelir kız, hatalığını tanıptı. Şundan keyin üçeylen ayrılmazqa dost buptu. Baş ne? Otra ne? Ulanın ne? Yalğız ne? Yanak terdi balala, yanak tuşar dadala. Sanızı selip ekeldi, ah kiyimcan anala. Yığnağıç, mana yığna ekep ber. Ondak bolsa kılımğa bir cüp bele tikip ber. Takside 4 dal hasın, birisini yiyen kaysın. Men yemedim. Ben mi yemedim? Çiştir bir gazan, astıdan sazan. Defsidi onu bir uçum saran. Yağa ma koşulsa yanak buludu. Ye a ya, ne a nga kena, yanak. Yeğa ne koşulsa yeni buludu. Ye ye, ne ni, yeni. Sanga za koşulsa sangza buludu. Se a sa ne sang, se a za sangza. Gaga za koşulsa gazan buludu. G a ga, z a zan ne zan, gazan. A le ili melin alin, b o bu le bul, c a san ne san bulsan. A le alem milem alem, c e c ne ini ne nin, ke iki seninki. Alem bulsan alem seninki.
Bugün zaten qandaq gün? Ana üstel üstüde yana xalsın sanzıla. Anasının üyiga kertib texi balala. Hamma ajab shod xuram, deydi yanglar elinglar. Mungdaşmaqda hujrada, omoqqa singlar. Hey balala, Dasxonga kelinglar. Bugun zodi qandaq kun, obdan o'ylab tepinglar. Elifbani tugatdim. Men tirishib oxiri elifbani tugatdim. Texi kichik singlimga harflarni o'rgatdim. o'qib bersem hikoya maqtab ketdi dadammi? İradalik bulun deb suyib qo'ydi anammi? Elifbani tugatdim. Yuritdi o dilimni. Izdiman bir ömür, suyib ana tilimni.
Şun otur. Bu yerde çokum bir hikmet boz gerek. Bir qarab bakaylıçı. Ay, qaragana, awa ay üstüde bir kichik perizat o'tirdi-ku. To'qildi, nima ishdi bu? Onun bilan paranglashib bakaylıçı. Qo'lingdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yuritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Dostlar, eylanglar, bu dilinglarni yoritquchi nurliq chiroq. O sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayr xo'sh. Sizlarga omad tilayman baldirim. Sizlarga baxtiyor bo'lsin. Rahmat sizga parizat, biz cho'qim umidingizni oqlaymiz. Xo'sh, Parizat. Harflar bağçısı. Uyghur hazırkı zaman elifbəsinin harflar bağçısına kirgeningizni qizg'in qarshi olamiz. Bu bağçıda 32 harf var. Yani tehi güzel manzaralar, can canavarlar, bebaha hikmet xazineleri sizni kutib turmoqda. Kichik do'st, ko'z oldingizdagi bu harflar to'pidan g'alatilik his qildingizmi qandaq? Aldirmang, bir-birlab tanishing. İşinimizki ular sizning eng yaxshi sirdoshlarыңizdan bo'lib qolg'usi. Ayqi meni kim keldi? Aydika a. Teyin Akash non berdi. Nondiki ne? Bek tatlı. Tazdı gitti. Hicap omak ha? Aynaktiki a. Rahat çalıdı. Rahat tikiri. Üzülüp gitti. Zincirdi gitti. Unutup kaldı. Orgak tiki o. Sen sahtek umak. Saat tikisi. Keldi yığılıp. Şam tikisi. Yalğız kaldı kış gidip. O'diki o. Sehrep çıktı kircekten. Belikti gibi. Kaldı kütekte. Kaldıdaki pi.
tekne. Öydeki üzülüp düştü. Üzündeki yılanға okşar. Yılandaki düştü su elip ilmekteki Pakrab ketdi. Etizdeki Çiçilmaydı o. Marjandaki me. Çıntıranmaydı. Cıvıdaki C. Çay içenmeydi. Çeynekteki C. Çıllar toxtumay. Xırazdaki X. Oynar yılğaç. G'azdaki G. Qari yürek şerxida. Qarlığaçdaki Q. Öncüler çaçar. Fontandaki F. Joranlap ketdi. Tutardaki D. Yağış şeride. Herdeki H. Kitap atladı. Belstiki V. Üzülüp durar. Orijinaldeki J. Keldi soğurlup. Lentedeki L. Pek müreklik ha? Karavattaki K. Turdi ornudan. Gilemdeki G. Kıyla okşaptı. Sazandaki mi? Küçük dostlar, sizlar tuncu qadamda A harfining har qaysi shakllari bilan tunish oldida turibsizlar. Endi ular tunishlik dasi qandaq? Bosh A, yolg'iz A, oyoq A, ulanma A. Endi qiziqarli misollar bilan ularning so'zlaridagi o'rnini ko'rib baqandiq. Appan ayga o'xshaydi, ay o'gisanda to'xtaydi. Ördek ori ko'tirib, ishtin yondi, herib ketgach bir haza, yig'lib oldi. Şar, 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 şar uçudu. Etin o'qicha yerga tushmaydi.
Bağvan ve onun oğlu. Yakınki zamanlarda bir bağvan boğay ötken iken. Boğayның bir oğlu bulup, ikisi naiti ilcil inak yaşaydı iken. Bala mektepte okuydu iken. Boğay bolsa etiz erik işlerini kılıp armaydı iken. Bir günü bala mektepten qaytib kelip boğaylısıga kirse, dadisi atını itilep çıkıvatıqı dek. Dodo nega borsan? Deptu bala. Aqtashdagi baqqa deb javob beribdi boğay. Men mi boraman? Deptu bala. Bala, uya bek yiroq, qiladigan ishlar ko'p, zerikib qolasanmikin? Deptu boğay. Kuyimchanlik bilan. Ünalgını elib olsam zerikmayman. Deptu bala erkilan. Ondaqda chaqan bol, deptu boğay. Balisiga masligi kelib. Bala apıla-şapıla öyge kirip, ünalgısını ep çıktı. Ola atını buluşuğu çaptırıp, bakka tizli yetip yaptı. İşkeylen meyvelerini üzülüşme başladı. Üzüp harmabdı. Ulanın gayrıdaki adırın okup, tornala kök asmanda lerzal kanat kırkışıptı. Ünalgı balığı medet berip, nakşı okuptu. Ula işler verip, keçkirgenini sezmeye kaptı. Meyveler üzülüp tügetdi. Atı bala hoşal kuram halda alma, anar, ahmıtlarını caylaştırıp bulup, öyge qarap yol aptı. Bala yolda kelip etip dadısından soraptı. Dada biz nimişqa shuncha qattiq ishlasak-mi horg'inlik his qilmaymiz. Onu sorap yaxshi qilding o'g'lim, debdi boy. Bir narsani o'ylagan qiyofatda. Ko'nilada baxt keladi nadin, peshonandagi ta'din degan gap bor. O'rin odam asıllı herib qoladi. Shunlashqa ularning erishadigan narsasi az bo'ladi. Qancha ko'p tirishsak, shuncha ko'p baxtga va natijaga erishalaymiz. Bu xuddi maktabda tirishib o'qisang, kun siri bilimlik bo'lib, kelgusida katta odamga aylana oladiganligga o'xshaydi. Dada katta degan gapning ma'nosi nima? Katta degan ostimizdagi otdek chopqur, ko'kdagi quyoshdek nurliq, turnalardek ko'kda parvoz qila oladigan degan gap. Debdi boy. Oy, men katta odam bo'laman. Men katta odam bo'laman. Debdi bola. Qin-qiniga patmay. Shunday qilib, ular xushal-xuram holda uyga qaytib keldi. Harbi oilasidagi sirdosh do'stlar bilan tanishib qilishni xohlamsiz? Bash Yalğız Oyoq Ulanma harfining har qaysi shakllari o'zining so'zlardagi o'rnini tunishtirsan deb atadi. Qanamsa diqqat qiling. Yarışdı andan gülning atlas kengligi, chaqlab aksi aynakda inchildi ko'ngli. O'g'ri daraxt kesmakda osta daraxt oqqa chidamay yig'lamoqda. Mehmetcan Meynet balalar 3, Meynet balalar Mehmetcan'a amrak. Meş'el kötürüp kelmekte es'er. Gayret kıl gayret, tez nişanğı yer. Siz yuqorida 3 harfning har qaysi shakllarini ko'rib bo'ldingiz. Endi bu harflarni birlashtirib bir necha so'z tuzib baqamdiq. Nega ani qo'shsa na bo'ladi. Na. Tega ani qo'shsa ta bo'ladi. Ta.
Nəni qoysak, ana buludu. Ne ana, ana. Əgər təni qoysak, ətə buludu. Ətə. Bizning oila. Bizning uyda buvam, momam, opam, men va ukam qatorliq 6 odam bor. Buvam bilan momam dehqonchilik qiladi. Dadam soatda ishlaydi. Opam o'qituvchi. Men 1-sinfda o'qiyman. Ukam mayda yig'langu. Kechqurun hammamiz jam bo'lib, kunduzi ko'ygan anlagan ishlar to'g'riliq paranglashimiz. Bugun men do'stlarim bilan o'ynag'ach, ko'rganlarimni she'r qilib yozib chiqdim. Aynak sirtar Salima, mesh'al o'ynar Asmat, axlat to'kar Hanifa, Asad polni tozlavat. Uydagilar bu she'rimni anglab, meni maqtab ketdi. Bizning oila bekmi baxtli. Hammamiz bir-birimizga kuyinimiz. Men oilamizni intayin yaxshi ko'raman. Kichik do'st, endi siz ne harfining har qaysi shakllari bilan tanishib bering. Bosh ne? O'tri ne? Ulanma ne? Yolg'iz ne? Endi qiziqarli misollar bilan bularning so'zlaridagi o'rinni bilib olsak qanday? Nozim nog'ri chaladi, Nodira naqshi aytidi. Nonni yegili odam yo'q. Kipinak yaqin kelgina, kelning liviga berib qolgina. Hey budek tiyin, menişin qiyin, nemi ko'zdan yeb, qolsan keyin. Ketmen chopar dadila, o'tin terar onala, qiladigan ishi yo'q, o'ynab yurar bolalar. Kichik do'st, siz yuqorida ishki harfning har xil shakllari bilan tanishib chiqdingiz. Endi ularning o'zaro qanday qo'shilganligini bilgingiz bormi? Ne'ga oyoq ani qo'ysa, na bo'ladi. Ne, ana. Ne, ana, ne, nan. Ağa, nani qo'ysak, ana bo'ladi. Ne, ana, ana. Tiyin bilan keperak. Bir kuni ochko'z tiyin bog'da o'ynab etib, bir nag'rini ko'rib qopti. U atrofga sapsilib, odam yo'qligini bayqagandan keyin Nag'irni endi qachoncha? deganni ko'ngliga pukib, nag'irga yaqinlashdi-da, uni ko'tirib qo'yibdi. U ketib etib, qo'sqining ochqanligini his qilib, nag'irni tashlab etdi. U bir uyning oldiga keldi va bir ayolning tunurg'in hayiqayotganligini, qizir pishgan nonlarning tunur beshiga yeyib qo'yilganligini ko'rib, nafsi taqildab ketdi-da, nondan birini o'g'irlab, tunurning yendiki daraxtning shexiga chiqib o'ltirib yey deb turishiga, tunur beshidagi qo'g'inga ko'zi tushib, nonni tashlab etibdi. Va daraxtdan tushib, qo'g'inni o'g'irlab qochibdi. Bu chaqda o'yildagi gullikda o'ynayotgan kepinak tiyinni ko'rib qilib, uning oqisini qo'g'lab, kepinak tiyinga yetishibdi va Boshqalarning narsasini xohlagancha o'g'irlasan qanday bo'ladi? O'g'irlik qilish nima degan nomuslik ish? Bunday ketib
Әміз қандай қылымен? deb so'rabdi Tin achchig'ida. Qo'g'inni apirib joyiga qo'yib qo'y. Shunday qilsang, men sen bilan do'st bo'laman. Qandoq? debdi kepinak. Ma'qul. debdi Tin chiroyli kepinak bilan do'st bo'lish ko'ydi. Tin qo'g'inni apirib joyiga qo'yib qo'yibdi. Uy egisi Tinning xatoligini tu'nganligidan mamnun bo'ldi. Shuning bilan kepinak Tinga agishib o'ynag'ili meni. Ular Tin boyi tashlayotgan nag'irning qishig'i kelganda Tin kepinakka Ben sana nağır cep birey. Sen usul oynap bergin. deb turibdi. Bu taklif kepinakka yog'dak yig'ibdi. Tin nag'ir chelib naqsh aytibdi. Kepinak usulga tushibdi. Kepinek, kelgin can dostum. Bu güzel bahçamda pervaz kılgın şar. Shundoq qilib, ikki do'st qang'ichi o'ynab kunni kashlabdi. Keyin kepinakka nag'irni egisiga opirib beraman deb va'da beribdi va ikkisi ati ko'rishadigan bo'lib xo'shlashibdi. Siz yeni bir harf bilan tanışış aldırı turib etibsiz. Onun qaysi harf ekanligini bilginiz kelayotganda, ondaqda boshlaylik. Baş T. O'tira T. Ulanma T. Yalğız T. Siz yuqorida T harfining har xil shakllarini ko'rib o'tdingiz. Endi ularning so'zlardagi o'rniga diqqat qiling. Qusqi aç toshqanning otcheplarga qaradi. Choyni yulib tikkanning tilarcha og'ridi. Muattar to'xti, doktordan qo'rqdi. Kitdi, piltim, ishtidi. Hav hav. Ata artminayli. Toy chiqini ketdi mayli. T'ga oyoq ani qo'shsak ta bo'ladi. Ta. At. Tat. Ağa tani qo'shsak ata bo'ladi. Ata. Taga nani qo'shsak tana bo'ladi. Ne ana. Tana. Maqtanchoq to'shqan. To'shqan bilan To'muchoq to'shqanning uyida tavuz yeyishib o'ltirganda to'shqan ochpaqiliq qilib jiqyapti. To'muchoq to'shqanning og'rib qolishidan ansirab Televizorni açsangchi, kelgash o'ltirayli. debdi. Rost degandek to'shqan televizorni ochgandan keyin tavuz yeyishdan to'xtatdi. Ammo televizorda chiqayotgan narsalarni tunishtirib To'muchoqqa aram bermadi. Avu adamning puti. Avu adam. Yunidagi qutur yitlug'ini ot. Ana. Voy bo'ldi qilsangchi, bek men chikansan. debdi To'muchoq terikib. Ana qara, traktorda yer haydayotgani mening og'inam bo'ladi. deb vatildab beribdi to'shqan. Dal shu chog'da ish kelib To'muchoqni chaqiribdi. Ha, mana ishtaka. To'muchoq to'shqandan qutuladigan bo'ldim deb o'ylab derazaga qo'nibdi. Biz tavozda o'yin o'ynaylik. Bo'lamdi. debdi ish To'muchoqqa. To'muchoq ma'qul bo'ldi. Buningga to'shqanning ochig'i kelib
ularga o'zini ko'zib qo'yishni ko'ngliga pukib. To'michoq ishqa og'amchida ming'ishni o'rgatayotganda Toshqon yugurib keldi va Şunun ögünüş gitemdi. Men sen dötlerge ağamçıda kandak mağdıqanlığımda bir közlük koyay. deb To'michoqning to'sqinig'imi qaramasdan og'amchiga chiqdi. Toshqon bir necha qadam minutla yiqilib tushibdi. Hattoli. Debdi To'michoq. Po atmasan bombandı. Tolu bücürlüma. Debdi Toshqon. Men hazırlı ağam kepter men atkan toksimidi men hep çapak gözlerimle içip koyayım. Shunda qilib, ular stolbi ustidagi taxtaga chiqibdi. Bu ya haqiqatan egiz gap. Toshqon po atqaniga ichida pushaymon qilsa-mu, gapidan yeni bilishga yuzi chidamay, simga dasabdi. U ming o'lib, ming tirilib, simning o'tirisiga kelishiga putqolada jon qolmay, tampong'ini yo'qotdi va deb to'lashga boshladi. Nima qilishini bilmagan ish bilan To'michoq Toshqonga İki kolunda yeni birisini tutup deb vaqiradi. Bechora Toshqon oldidagi yana birisini tutishiga to'ksoq yetib janidan ayrilibdi-da, yerga tikmonloq tushibdi. Toshqonning maqtanchoqligi oxiri o'zining beshiga chiqdi. To'michoq ish kaptarlarmi buningdan o'tsim bilan nolsimga tang tegib kelsa, to'ksoq yetadiganligini bilib, to'ksima atrofiga qayta yaqin kelmabdi. Baş bir. Otra bir. Ulanlı bir. Yalğız bir. Bizning Börvay su üzemmeydi. Beli callamı toğu tuşkanını hap itemeydi. Şuna belik degen belik, böre degen böre. Bulbul bostanlı taktı, sayraplı ketti. Sıbagül futbol tepip jıglaplı ketti. Ot yürek şair, adib, ulug' inqilobchi Lutfullah Mutallib 22 yaşında düşmanlar tarafidan vahşilarcha o'ldirilgan. Mende bir kitapta çiçektekiler minavim tanışıp okuydu giller. Bega anı koysa ba buludu. Ba. Bega anı koysa ba buludu. Ba. Bega onu koysa bu buludu. Bu. Bega onu koysak bu buludu. Bu. Baş. Bet. Bur. Böceğinin kağı yırtışı. Bir güne gap anlamaydigan baştan böceğin bağda oynab etip, sargıyıp pişkan yoğan bir kavını uçurtup kaptı. Lekin böceğin o kavını özü yalğız kültürelmeydiken, kandak kılış gerek? Akıllık böceğin tezli bir amal tepti da, kavını öyle birdendala akep optu. Kavını köygen ana, balam özdün mü yoğan kavını sonra kandak erkegendi der. Hayran kılıp barmağını tişlep kaptı. Balalar, sizler barmağınlarını tişlemey turup, böceğinin kavını kanak erkegenligini oylap tapalamsızlar.
Parta. Kirpi bilan toshbaqa. Burun bir daryo sohilida bir toshbaqa bilan bir kirpi o'tgan ekan. Ular odatda ancha izlashib ketmisimu, lekin ko'ngillarida bir-biriga yomonlik o'ylamay, o'zaro hurmatlashib o'tadigan. Bir kuni toshbaqaning qo'stig'i og'rib ketib, og'riqqa chidayolmay kirpini izlab ketdi. Kirpxon, sen nerede? deb to'labdi toshbaqa. Voy, men bo'ldi toshbaqa o'jam, nimaga ko'kraylar? deb asta o'zidan chiqibdi kirpi. Qo'zg'on, o'ldirlar og'rib ketyapti. Faqat bulanmayapman. debdi toshbaqa. Buningga menda nima amal? Men ya tiyib bo'lmasam? debdi kirpi. Hiç bo'lmasa, bana hamra bo'lib, daryo bo'yiga berib kelsang bo'ladi. debdi toshbaqa. Bo'pti, barsam baray. debdi kirpi toshbaqaga ergashibdi. Toshbaqa razmlik bilan kulib qo'yibdi. Ular daryo bo'yida qalqib o'tirishibdi. Toshbaqaning qo'zig'ini asta saqiyibdi. Bir chaqda yiroqdan paroxodning poyezdning ovozlari anglashga boshlagan ekan, kirpi qo'rqib ketdi. Qaytib ketaylik. deb turibdi. Bo'pti, kelsan ketaydi. Bu qo'rqancha. deb toshbaqa ilojisiz kirpiga ergashibdi. Keyin u ishkaylan Japonimi halovatini tang ko'radigan yaqin do'stlarini qildi. Ularni inoqliqi eldan elga ko'rilib, tillarda doston bo'lib bizgini ketdi. Kichik do'stlar, o harbi bo'lgan yangi bir do'stimiz sizlar bilan tanishyapsam deyapti. Sizlar bu do'stinglarning har xil shakllari, so'zlardagi o'rni va yuqorida o'rganib o'tgan harflar bilan birlashib, qanday so'zlarni yasay oladiganligiga diqqat qilinglar. Qiynamsa, u do'stinglar kelib qoldi. Baş o. Yalğız o. Ayak o. Ulan o. Osmancığım otur. Okul salamen. Onda okuma, yaxya korkumen. Dada doppa tik, nen doppa satay. Men de radyoba, sen de çok. Men de onundan mı yoğun radyoba? İşki radyo nakşi etti, işki bana kulak etti. Sağ kolumda ot alımen, on kolumda çarkınız yeymen. O, ne, on. O, te, ot. Oğa, ranı koysak, ora buludu. O, re, ara, ora. Oğa, tanı koysak, ota buludu. O, te, ata, ota. A, te, ata, ata. O, te, ot. O, te, ata, ota. Ata, ot, ota. Toz haqqida hikoya. Bir kuni quyosh ag'rib qolg'achqa uydan zodili chiqili unimabdi. Quyosh chiqmasa hech bir jonliq ishini qilolmaydi ekan.
Buningdan ajablangan toz quyoshni yo'qlab berib, uning uyining oldida larsan usulga tushibdi. Quyosh tozning maqsadini tushunib uydan chiqishga ma'qul bo'ldi. Yana bir kun, yana bir hayotlik boshlanadi. Toz quyoshni osmonga chiqarib atgandan keyin orom elib o'tirgan bir jup ota-bolani ko'rdi. Oğlum, anladın mı? Radyoda bugün yağmur yağdı devadı. Etizdeki kalan otlarını tezrak otu ötey. Debdu otisi bir çağda. Ma'qul. Debdu bola. Ular etizga keldi. Ale oğlum, otni mavi orgaq bilen al. Debdu otisi. Birdamdan keyin rostil yuqoriga ketibdi. Ota bola ishkaylan amalsiz uyga qarab yo'l oldi. Yomg'ir bag'onsili qattiq yig'ib ketibdi. Quyosh uydan chiqqaniga pushaymon qilib yig'lab ketibdi. Biroq har qancha qilsa-mu, bulutlar orasidan qaytib tushamabdi. Ota bola qizg'in paranglashib ketib-olsa, ularga heliqir to'z uchrab qoldi. Toz ularga ertiganda quyoshni qanday qilib osmonga ib chiqqanligini so'zlab beribdi ekan, ular tozga rahmat aytibdi va uni uyiga mehmon bo'lishga taklif qildi. Toz bormaydiganligini aytib, ular bilan xo'shishibdi. Ota-bola ikkisi uyiga qaytishibdi. Tozmu quyoshning yanada qattiq og'rib qolishidan ansirab, uni qaytirib akagili minibdi. Shunday qilib toz quyoshning insonlarning yaqin do'sti bo'lib qoldi. Baş u. Yalğız u. Ayak u. Ulanma u. Endi siz u harfining so'zlariga o'rni bilan tanishib chiqing. Daraxtda uva, uvda qağa, ısıl oynaynan qaruq laylayga. Sunun akam dombaq o'getdi, dombaqni chalsam yerilib ketdi. Buğa, men gizimni ber, bermayman, etib etdiman, qaytib ketdiman. Mas'ud hoylida o'tin yaridi, ishi tegisa qayg'u baridi. Nega uni qo'ysak, nu bo'ladi. Ne u nu. Nu. Tega uni qo'ysak, tu bo'ladi. Te u tu. Tu. Sega uni qo'ysak, su bo'ladi. Se u su. Su. Zega uni qo'ysak, zu bo'ladi. Ze u zu. Zu. U ne un. Un. Te u tu ze tuz. Tuz. Turga nan qo'ysak, turna bo'ladi. Te u ture tur. Ne ana turna. Oğa tunni qo'ysak, o'tun bo'ladi. O te u tu ne tun. Otun. Otun. Se u zu. Ne u nu ne nun. Zu nun. Se u
Tuz. Dam elish kunida. Ay Tursunay, bu yoqqa chiqa. Usul mashq qilayli. Hozirgacha o'rningdan turmaganini qarasin ya. Agar chiqsang mashq qilaverman juma. Ordam nechatni teriktirdi. Ertaga tumbaqchilib odamning bishini ag'rib nima qildiganmi? Qarab baqaychi. Hay, Mas'ud, salom bo'ldingmi? Nimaga ertaganda to'xtamay tumbaqchilasan? Tülüngü bil usul mashq qilamiz deyishgan emasmi? Unutib qoldingmi? Kechirgin, unutib qolibman. Saqlab tur-a, hozir chiqaman. Bir kecha o'tmayli unutib ketgan nimasi? Undaqda saqlab turay, chopsam bo'l. Tursunay, o'zidan bo'yiga berib, birdan o'ynab kelaylikmi? Qara ava tornalarga nima degan ratlik kuchayotgani? Bu yayloq nima degan go'zal. Mas'ud qarg'ana ava bog'larning mingizi nima degan uzun. Daraxt shig'iga o'xshaydi ekan. Yura, o taraflarga berib qarab boqayli. Ava kimning uyi? Umi, do'stim Zumunning uyi. Hay, bu yerda torna nima degan-ku? Ay, bu bek yiroq ekan, herib ketdim. Qarg'ana Tursunay, Zumun bu yerda suv sepdi. Yaxshimisan Zumun otash? Silamidinglar? Sizlar bu yerga qanday qilib kelib qoldinglar? Sen bilan ko'rishgili, yurasin, birga o'ynab kelayli. Yo'q, men otamga so'rib bermasam bo'lmaydi. Hay, qaranglar, ava daraxtning ustiga, o nimaning o'zi? Bu yerdan bir qush uchib ketyapti. To'xtanglar, men daraxt ustiga chiqib qarab boqay. Bu ularning tuxumi ekan. Hey, Mas'ud, onunla çırpınma. Kuşlarını asraş bizim burcumuz. Biz ulanın normal kayıpışını toskulu kızak bulmaydı. Tuxumni o'rniga qo'yib chopsan tushkin. Shunda o tuxumga chirqilma Mas'ud. Qushlarni bizga o'xshash erkin yashsin.
Yezada. Şəhərdə oxuyduğan bir qız tətil günlərini yezdəki boğusunun öyüdə ötküzübdü. Ödek, sudun çık, sonu bulguma. Vah vah, vay ca, ötkütaz. Ben bilen nemi çaptın. Vah vah. Menin içidiğin suyumnu bulgudun. Meni tırlamayı çapsan sudun çık. Sakal valak tekkü. Sen de ürüse şundak mı baldırayım? Bova, yemeğe bak sen. Kolundaki nime o. Yurtimizning isil mevisi qari o'rik. Ala qizim yigit. Bek temlikken bova. Shunda qizi. Tamlik bo'pli qanmasdan yana nurg'un kasallarga shifo bo'ladi. Men chiqib sana o'shkidan birini so'yib kavob qilib beray. Etkilme ekip birey bova. İşki kopyaydı hem buldum. Bova, Ne bo'lding qizim? qarab bekme közümge bir narsa kirib ketdi. Qo'lingni tushla qizim, men qarab boqay. Ko'nlarda ko'zing og'risa qo'lingni tart, tishing og'risa tilingni tart deydigan gap bor. Ko'zingni o'g'limig'in birdamdan keyin yaxshi bo'lib ketsa. Ma'qul bova. Qizim, ta'til kunlaringni yezda o'tkazganligingdan rozi bo'ldim. Razı oldum. Ben her tatilde yazıga gelip yazının saf havasını nefeslenemem. Shunda qil qizim, saf havo, tangi davo. Şundaq qilib, onun tətil günləri nəhayət mənilik ötüb.
Üç kız. Güllar üzük takaptı, yaraştırıp kulluğa, gül biyeni çakırıp mammak boptu yoluğa. Gül kız mı hem güldek kız, güllerge su koyuptu, tügütüpla işini bakıp almak buluptu. Üç kız bakal biriptu, bağdı üzüm üzüptu, mervay tek fakırap, üzümlerini birbirlep ligellerge tiziptu. Kichik do'st, endi yangi bir do'stimiz bo'lgan J harfi bilan tanishib chiqsak qanday? Qiynalsa, menga ergishib o'qinglar. Bash J. O'tra J. Ulanma J. Yalg'iz J. Ceren aka yetival oq tegido, mücik juva kival zukam tegido. Ancır pişti kila kila, qini nicat özün özde. Padişah taş kiyip de xoraz muhem, akıvet şapak kiyer, orun adam. Kichik do'stlar, endi tarkibida J harfi bor so'zlarni o'qish ham yozishni mashq qilib boqaylik. J A J Y jay jay. J A J N jam. T A T J taj. B A B C bac. Niga jatni qo'ysak nijat bo'ladi. Ne I ni C A J tejat nijat. Jurga atni qo'ysak cüret buludu. C Ü cüre cür et et cüret. Ani en C Ü cüre cür encür P I pişe piş T I ti pişti encür pişti. Mektubim anamga o'xshaysan ajab, ilimdin nur berdim sabidullahga, gullardek ichildik bu ijil inak, tirishib guldasta tutimiz sana, biz illiq bag'ringda o'zimiz diman, qo'rqmaymiz jafodan ardimiz uchun, tan bilan koinot sirini ichib, taç giyip aldınğa kilerimiz bir gün. Başçı Otraçı Ulanmacı Yalğızcı Çay içtiniz. Şah oynayınız meydanda, kiyip kışlık çaparlı, çana ettik ayvanda.
Qachon kasal etdi yavaşaqni. Sonda ammo kesilmasdin tom tayoqni. Qop küçüküm yanımda, nisran qilish qo'limda. Yılmovuzni öldürdüm, öyge qaytar yolumda. Çimengil so'ssidi eriqdin. Eski çimiş tushib ketdi qo'lidan. Batır qiz qo'g'lab yetdi arqadan. Çeğa anı koysak ça buludu. Ça. Çeğa onu koysak çu buludu. Çu. Çay. Çay. Çiş. Uç. Çağa nane koysak çana buludu. Ça. Ne ana çana. Çiğa nane koysak çine buludu. Çi. Ne ana çine. Çağa panını koysak çapan buludu. Ça. Pan. Çapan. Men. Çimen. Çay. İç. Ti. İçti. Çimen çay içti. Ça. Ne ana çana. Sö. Şereş. Süreş. Çana süreş. Lay, ballarım çaşkancaklarım. Ey ballarım çaşkancaklarım. Ben sizlerle oynar kılapırım. Hey ballarım gidin la. Dada top gitti. Gene atı. Mani gitti. Ballarım oyunumuz muşya geçip olsun. Peki yapanlarının öyle apırdıgan nesip aydı. Sıra bana yerden nişinla bulamdı ballarım. Bulduk dada. Dada strah mutsuzcu. Hiç benimle ballarım. Çapsam bomsak bommaydı. Yaxşı oldu. Çok. Hey ballarım bu yakılın la. Bana yerden nişip bu çamurunu yoluş birin la. Çapsam bulun la. Ballarım canı tuş kerti. Hem de manaylı mı? Buldu. Ben kerip kettim. Hem arameli olaylıcı. Bombaydı o ballarım. İsterin la. Dadam nimeti gerek
Bana uygun kep kaldı. ishqimga yurib ketdinglarmi? Bundan qildilar. Angigimizning erkizini oldik mana. Kim oldu sizlerge? Oyunlardan durunlar. Kime? Açığındır beslenir. Ben size çay koyup bırak. Gene çay içeceğim. Çamurlar sizi toza yıkıp ketmedi. Bu katımı soğuğandan çok mu razı olursunuz? O öyle adam bağımı duymadı. Adam yokken yaxşı. Çaç, bu soğan onu çok mu yaraydı? Bu çiçekten çimenge ağaç baray. Çimen, karana, ben size nime geldim. Ha, bu qatim ko'nglimdagi so'lg'ayib kelibsiz. Deb rozi bo'ldim. Men sizga bir sovg'a tayyorlab qo'ygandim. Kılıç, Buni sizga sovg'a qilib o'tay. eşkallan çimen. Hey, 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 hey. Baş he. Otra he. Ulanma he. Yalğız he. Oğlanın harcıneden harlı çıktı, harızın yançıkığı astan tıktı. Aşxanada aş iter, apam bilen hedemler. Yalap yürer tilini, korsuka aç bir gemler. Çok kardanlar bak çıkadı asta asta. Tiyin oğru hocu oldu tuydurmayla. Gör. Şamallar uçtu. Derek şahları usulga düştü. Şah. Nahqa şanı koysa nahşa buludu. Ne anahena şe aşa nahşa xiga mirni koysa ximir buludu. He me i mi re mir xemir xuşqa xuyni qo'ysa xushxuy bo'ladi. Xe u xushi xush xe u xuyi xuy xushxuy me mi te mi hamid me aman ne man xaman te
önkürdeki Eyxcaq. Eyxcaq ailesidagilar bilan birga bir tog' önkürde yaşaydı ekan. Bir kuni Eyxcaqning dadasi Eyxcaqqa Endi sen mi çoğulup kaldın? Bu yıl mektepki berimem. Ülgünüş kıladığın ayrım hocam bulması olmaz. Şunu biz ormanlıkın derek kesip gelip kendine öy yasak şu öyde turaylı. debdi. Bahar kelganda ular o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtlar biqsirib chechaklagan ekan. Buni ko'rib, Eyxcaqning daraxtlarni kesishga ko'zi qiymabdi. Yoz ketdi. Ular yana o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtlar büyük baraqsan bo'lib ketgan ekan. Eyxcaqning daraxtlarni kesishga faqatli ko'zi qiymabdi. Kuz ketdi. Ular yana o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtlar mevalar pishib ketgan ekan. Eyxcaqning daraxtlarni kesishga zodili ko'zi qiymabdi. Qish ketdi. Ular yana o'rmonliqqa beribdi. Bu chaqda daraxtda nurg'un qushlar changga tisqan ekan. Eyxcaqning daraxtlarni kesishga yana ko'zi qiymabdi. Aylar o'tibdi, yillar o'tibdi. Eyxcaqning qiyin sharoit ko'nib qolibdi. Eyxcaqning dadasi Eyxcaqning ko'nglidagini tushunib, davomli tog' önkürde yashayveribdi. O'rmonliqdagi hayvonlar Eyxcaqning ish izlaridan ta'sirlanib, ota bola ishga dasta yovgullarni taqdim qilishibdi va o'zaro yordam qilishadigan bo'ldi. Başgı OturağıUlanlığı Yalğızğı G'azg'a qildir tuxum tug'di, ajab yo'g'on. Kuydiramay qaqshab ketdi, Zevidaxon. Yağmur yağdı, qar yağdı, shaqirab ketdi. Uyga kirdab onlar vaqirab ketdi. G'oppartir akil soqolni olay. Yolda işitmamış kondak mı kolay? Erkeksen tezman bezirip durmay. Öy aldıda bağ keynidi tar, takkı çıkımız kivan ayak. Bağ Gar Çir Eğer Gızını koysa Eğiz buludu Eğiz Çamğa Gurnu koysa Çamgur buludu Çam Gur Çamgur Gunga Çemni koysa Guncen buludu Gun Çem Guncen
Yağa Gaşını koşsa Yağaç buludu. Y-A-Ya G-A-G-Ç-Gaç Yağaç. Urgak ay. Urgak ayım urgak ay. Kelgin sen de olduray. Çekilmem bul menin. Kainatka yol alay. Urgak ayım urgak ay. Senin bilen dost bulay. Tezrek üzgün yırakta. Çakırmakta nurluk çay. Baş i. İkinci baş i. Otra i. İkinci otra i. Ayak i. İkinci ayak i. Ulandı i. Yalnız i. İşte iki iş sumak çalışıp bayram kıptı meşikler sabah çalışıp Pül üstüge çıkamay Mulaqatı Fatime Yırtılgaçqa kengliki yemak berdi baime Hedem tikçi, akam yazıcı, sığılım oyuncu, ben akılgıcı Atsı kuduk kazdı, balısı şiir yazdı. İ, te, i, i. İ, şe, iş, iş. İ, ga, şiini koysa bir şey buludu. İ, şe, işi, işi. Atka ni koysa at ni buludu. At, at. Ne, ini. At ni. Ağa T'ni koşup S'ni koysa atisi buludu. A, T, I, T, S, I, S. Atisi. Tepişmak. İnaq bir aile kişileri bulup, her gilasqı bek amraq ki. O bugün mu işqiminiş aldı da xotunuğa. Xotun, mağa gilas üzüp əginə, deyip duruvat. Xotunu, idiş soquyvatqan bozu mu, ərinin könlün deyip gilas üzüp beripdi. Her gilasını elip yolda yigət zavodqı berip diken işqa kechikib qaptı ve başlıqıdan tənqid anlaptı. Her işləv etib iş puşqıda oylanğaç bir tepişmaq düzüldü. O öyge kelgende heliqi tepişmaqını xotunuğa eytib beripdi. İşte ba möşükti yok. İşki çaşqan tüşükti yok. İlmekte ba tüzdü yok, tilimde ba sözdü yok. Gilasta ba amıttı yok, mecitte ba mamıttı yok. Xotunu bu tepişmakını tapanmay balısını soradı. Balımı tapanmadı.
qiziqarliq bo'lg'ini keyin ermo uning javobini unutib qilib hozirgacha ishga bormay o'ylanayotgandekmish. Kichik do'st, siz uningga yordamlashib javobini tepishib bera olasiz. Baş E. İkinci baş E. Otra E. İkinci otra E. Ayak E. İkinci ayak E. Ulanma E. Yalğız E. Sığız kempit yemeymen, yesem atmaya koymayman. Deniz var, dolqun var, şehir var, şoqum var. Koş eriktin atladı meşk er, çöküp gitti deryaga tışkır. Elif beni bilmeydim, ahır okup tügettim. Bulup küçük muallim, balaları öğrettim. E, T, I, T, eti. E, şey, işi. Eşi. T, E, T, şey, işi. Teşi. T, E, T, şey, işi. Ne, i, ni. Teşini. B, E, B, şey, işi. Ne, i, ni. Beşini. İlit'te hakkında hikaye. Vah, nime degan güzel şehir bu. Şundak, Oldumuzda kengri ketken yaylaq barken. Derya? Qarğına bu tarım deryası emasmi? şundakken rastlı şu derya eken. Mening bu daryoni o'z ko'zim bilan ko'rgim bor edi. Balki yaxshi bo'ldi. Ehtiyat qil, aldımızda egiz taq cho'qqilar bor ekan. Bu qo'sh eriq qayaga tutishdigandi? Meningcha Zarafshon daryosiga tutishi mumkin. Qarg'ina bu kengirib ketgan etizlarga Etiz bo'yidagi teraklar bu yurtni haqiqatan go'zal tusga kirgizibdi. Deniz, nima degan hayvatlik.
Yer, biz dəkmi yuqurlab ketdik. Onun ısıda keşkirip ketdi. Qaytıp giteylikçi. To'xtab tur, yana biroz ichkariga kirib boqayli. Oldimizda bir qorong'ulik bor ekan. Kim o'tir? Bu yerda cho'qim bir hikmat bo'lsa kerak. Berib qarab boqaylikchi. Hey, qarag'ana, avu ay üstüde bir küçük perizat olturduğu. To'qildi, nima ishdi bu? Uni bilan paranglashib boqaylikchi. Qo'lingdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yuritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Dostlar, eğlenler, bu dilinlarını yurtçı nurlakçılar. O sizlerge çeksiz bəxt etkiladı. Birinler, bunu tezden başkalarımı yetkizsinler. Hayır hoş. Sizlarga omad tilayman baldirim. Sizlarga baxtiyor bo'lsin. Rahmat sizga Parizat, biz cho'qim umidingizni oqlaymiz. Hoş Perizat. Sağdaş, endi S harfi bilan tanışıp beqin. Baş S. O'tira S. Ulanma S. Yalğız S. Sardır palvan samsiyet üyden çıkıp gitti. Bilemsiler nemi dep yağmurunu teşip çıktı. Tarxundan ketirilgan iz quyoshni tusib oldi. Quyosh ishnemini ko'ramigachga taqqa isib oldi. Çünkü boyvetçe galastık astı. Timsah efendi kuzunu görüp habbıda kılıp deryağı bastı. Qo'limdagi dastdagi gilos, dedim o'zimga, asta qadam bas, taqda bar yo'lbas. Sega ani qo'ysa sa bo'ladi. Sa. Sega ani qo'ysa sa bo'ladi. Sa. Sega onu qo'ysa so bo'ladi. So. San. Sen. Sot. Ağa sanni qo'ysak asan bo'ladi. Asan. Qarch qo'llar. Ay, o'rningdan tura samsoqjon. O'rningdan tura, tez bo'la. Nima? İneklerin kızırıp, kaş gözlerin kapkara olup gitipti go. Nim buldun Samsa aka? Nemisini deysen samsoqjon, odamlar meni tunurg'usilab pishirib, ichimni qaynatıp, yuzlarim kuyib ketgan tasliq qoldi. Ular tehi uningdan qanoatlanmay.
Birimizden üstüge birimizden sizi ettiğerlik naştı için tayarlap koydu. Yani bu yerde sükut kıp oturduğun bolsa ulan beni yevirdi o. Şundaqmı Samsaka? Ondaqdı qandaq qılımız? Qandaq qılattı? Sen mi qarab turduğun bolsan? Ulan kıymi geç bilen çanap menanın kırdıqını çıkırırdı o. Anden kızılmış bile arlaştırıp kızdılgan mayığı taşlaydı o. Otanın qandaq bulduğalıqını emdi bilip yetkensen. Yo'q, yo'q. Men qo'rqib ketibman. Tezroq bir amal topsangchi Samsaka. Amal demse fakat bir amal var. Qandaq amal? Bu yerde derhal keçip gidiş. Qandaq qaçınız? Aval asla oylığı çıkıp qarab bakaylı. İyimiz işlevatkan fırsatın paylanıp şartlı keçip gidiniz. Çatarak bol. Hele ülgüremek kalınız bolsa. Tez bol. Asta. Astırak. O hozir nima ish qilyapti? O hazır sandık yasavatırdı. Biz aval sandık üstüge çıkıp sınıp bakaylı. Bizge dikkat kılamdı yok. Hey Samsakcan, sen kiçikken çaqqan bolgan deken aval sınıp bak. Ma'qul. Mayli, o bizge dikkat qilmadi. Chaqqan qichib ketayli. Oy! Azatlık'a eriştik. Biz erkinlikке çıktık. Samsakcan, ehtiyat kıl. Arkan polis geldi. Vay Xudayım. Aldırap koşalmamasının kirekliydi Samsakcan. Hey, konuna ayrılganda eğik ya, bölülgende böyle erde ton eyditken. Rasulullah şundak boldu bana. Endi men yalnız neyime barana. Hey. Başı. Otraşı. Ulanmışı. Yalnız şey. Şam yakımen keçide, şahta etken öyümde, şamal şamlı püldü. Şam yeni verdi, vil. Hey balalar, işten kiyip oynanglar. Kayıp yalıngaş yürüsenglar. Çok ovalar süleni, bir top kepsiz kuşkaşlar. Bir horun mundaq deydi. Yaz bolsa, kış bolmasa, aş bolsa, iş bolmasa. Quyoshga tosh otsam, kechi bo'lib qoldi. Tosh tushib, beshimni qanqa bo'yildi. She'ga ani qo'ysa, sha bo'ladi. Sha. She'ga ani qo'ysa, sha bo'ladi. Sha. She'ga onu qo'ysa, shu bo'ladi. Shu. Aş. Taş. Şar. Şoğa tanı koysa şota buldu. Şo. Ta. Şota.
butunlay tabiat. Ey sizik sular, nega mangdinglar? Beliqlarni o'ynatqili, o'cheplarni o'yg'atqili. To'g'laydi kichik, ana de anini ko'rib kattakilar. Quyosh chiqdi hujrasidan xo'roz chillab, to'g'u xinim bola boqar qurib ilg'ab. Shamol chiqar, shoxlar sunar, endi qushlar nega qo'nar. Kalım öyreydi, muzay duraydı, qo'sh tortamdiq da asta so'raydi. Ak toshqinim dik sakraydi, nimani yeydi, texi bilmaydi. Yolg'izdi, ulanmadi. Mağma desem anlamazsın gepimni. Besvette dinozavr depimni. Men çaydanını çaktım. Singlim o'rindiqni sindirdi. Ajab ish, biroq dadam kelib meni lug'urdi. Dağa ne qo'shilsa dan bo'ladi. De ada ne dan. Dağa he qo'shilsa dap bo'ladi. De ada pe dap. Doğa tar qo'shilsa dutar bo'ladi. De udu te a tare tar dutar. Doğa ra qo'shilsa dora bo'ladi. De udu te ara dora. Çayga dan qo'shilsa çaydan bo'ladi. Che a çay ye çay. De adan yedan çaydan. Depke ter qo'shilsa daftar bo'ladi. De a dap dap. Te a tar tar. Daftar. De udu te a tar tar dutar. De a dap dap. Ne a nag me imi se isi nagmisi dutar dap nagmisi. Ayan gün. Doniyor qurg'ini o'g'il Dilnorning uyi-ku. Shundaqkan, uning uyiga kirib heytlab chiqaylik. U uyda bormidi? Bugun heyt bo'lgandan keyin bordi. Avval kirib baqmamdi. Kim? Biz Doniyor, Dolqu. Sizlar bidinglar, Doniyor qani kiringlar. Dillar ayınınkı mübarek olsun. Özünlerden olsun. Bugün başka şey yoktu. Yok, kıyına oturunlar.
Qaranglar, bu do'ppam chiroyli mikan? Oh, chiroyli ekan. So'ng bek yorishibdi. Sizlar televizor ko'rgach o'ltiringlar. Men o'xshitib bir taxsa qo'rini ko'rib chiqay. Undaqda tezroq bo'lg'in. Televizorni ichib o'ta. Qarg'ana bu mushuklar bek umoq ekan. Mörisiga so'ngga esibapti. Aldırmığı kileyle de kaldı. Aka, o yerda quruq asqan bir kelib o'tirdi-ku. Şunda olmayımız ki. Dilnar, qarg'ana hayvonot dunyosi berilyotidi. Dinozavr mobilik tutalaydı ekan-da. Shundoq, dinozavr ham cho'ng ham eg'ir bo'lg'achqa boshqa hayvonlarni tutolmay, beliq tutib yeb qozig'ini to'yg'izdi. Sen dinozavr to'g'riliq yana nimalarni bilasan? Dinozavrlar buningdan taxminan 230 million yil ilgari yashagan. Dinozavr haqida yana boshqa vaqtda so'zlab beray. Bugun ayam kuni bo'lgandikin biror faoliyat o'tkazsak qandoq? Shundoq qilamdiq to'lqin. Shundoq qilayli Dillar. Uyingda dop tuttar bor emasmi? Ikkimiz dop tuttar nag'misi o'rindab berayli. Sen rosa kelishtirib usul o'ylab bergin bo'lamdi. Ma'qul, men dod tutarni ib chiqay. Daniel, biz endi qaytsak mümkün? Deydilaydigan başqa saboqdoshlarimiz bormismi? Shundoq qilaylik. Dillar birga aytlandiq. Bo'ladi. Uyda cho'nglar bo'lgandan keyin borsam boray. Qiynalsa yuringlar. Assalom kichik do'stlar. Harflar tartibi bo'yicha sanaganda 5-o'rinda turadigan Re oilasi sizni kutib turib etibdi. Undaqda boshlandik. Yolg'iz Re. Ulanma Re. Ravabimning tarisini cho'qib oldi to'michoq. Ravab bilan bir qo'ysam, ravab bo'ldi tetpuchoq. Shir kirpigi etildi, kirpishirg'i sanchildi. Re harfining boshqa harflarga qanday qo'shildiganligiga qarab boqaylik. Re'ga A'ni qo'shsa Ra bo'ladi. Re A Ra. Re'ga A'ni qo'shsa Ra bo'ladi. Re A Ra. A Re A T A Ta Re Ta. A'ga Ra'ni qo'shsak Ara bo'ladi. A Re Ara Ara.
qo'shsak, anar bo'ladi. Anar. Anar. Burkutning rasm sizishi. Burkutning rasm kursiga qatnashayotganiga xeyli kunlar bo'lgan ekan. U rasm sizishni bakti yaxshi ko'rdi ekan. U dars oraliqida raketa, ravaq qatorliqlarning rasmini sizib bo'lgandan keyin yana nima sizishni zodli bilamabdi. Bir kuni o'rmonlikqa berib sizdigan obyekt topolmay xiyol surib o'ltirsa, o'rmon ichidan bir shir chiqib kelib, bir quram tosh ustiga chiqib uxlab qoldi. Fursatni g'animat bilgan burkut darhol shirning uxlab yotgan qiyofatini sizishga boshladi. Rasmni sizib bo'lay deganda havo sharida o'ltirib sayr qilayotgan ikki o'quvchi bu yerdan o'tib qoldi. Ular burkutning rasm sizalaydiganligiga hayron qilib, uning rasm sizishini aniqroq ko'rish uchun aslagan ekan. Shir uyg'onib ketibdi-da, g'alati havo sharini ko'rib badar qechibdi. Burkut rasmni bitiramaganiga afsuslanib, "Shir aka, to'xta. Men texi rasmni sizib bo'lmadim" deb Shirning kaynidan qoldi. Shir havo sharidan bakli qo'qib ketganlikdan udulidagi yo'g'on bir daraxtga jong'ida usib yiqilibdi. Tishlari sunib ketibdi. Shundan keyin Shir hargiz sirtda uxlab qolmaydigan bo'ldi. Burkut bo'lsa, ta hozirgacha chal rasmni bitirib olish uchun eliqi quram toshning yanida Shir qachon kelib tosh ustida uxlaydi ekan deb uni saqlab, qalamini siyog'ichilab, engakini yo'lab o'tirarmish. Assalom kichik do'st. Siz endi Z harfining har xil shakli, so'zlardagi o'rni va boshqa harflar bilan qanday qo'shilganligini yaxshi bilib oling. Yolg'iz Z, ulanma Z, Zirabijan igiz bo'g'ash osmonga beqib, tushib ketdi bir o'rakka, göppidi qilib. Ana qara bayog'anda tuga izi, tugidiki sahib janal Uyg'ur qizi. Ziga ani qo'ysa za bo'ladi. Z, A, za. Z'ga A'ni qo'shsak za bo'ladi. Z, A, za. Az, az. Az, az. Ağa zatni qo'shsak azat bo'ladi. A, Z, azat, tezat, azat. Erga zanni qo'shsak erzan bo'ladi. Er, Z, azan, zan, erzan. İki dost. Burunqi zamanda yap-yeşil o'tchuk, büyük baraqsan daldiraq va xushburaq gullar bilan to'lgan bir joy bor ekan. Atrofdan olqonchilik qumliq yoki toshliq topqili bo'lmaydi ekan. Hayvonlar bu joyni jannat makoni deb atashadi ekan. Zirabijan bilan Yilpizaxun ashu sehri tabiatning qo'ynida g'amsiz xushal-xuram yashab kelayotgan yaqin do'stlar ekan. Bir gün ular adeti bo'yicha dala sayrisiga chiqibdi.
Ular özlerining uyi, bolalari va ularning kelgusi to'g'risida paranglashib ketib etib, hech qachon uchratmagan bir qo'rqinchli manzilga duch keldi. Ular qarg'udek bo'lsa, atrofdagi dal-daraxtlar kesilgan, o't-cho'plar chaylangan ekan. Buni zodi kim qilgan bu? Debdi Zirabijon ochiqini zo'rg'i biz. Bu heliqi odam deb atildigan maxluqlarning qilgan ishi bo'lsa kerak. Qarg'ana bu izlarga shularni kerak qiladi. Debdi Yilbizaxon yiroqqa so'zilgan odam izlarini ko'rsatdi. Biz bu mush iz bo'ylab yana boqaylik. Balkim odamlarning shuncha ko'p daraxtni zodi nimaga ishiltiganligini bilib olamiz. Debdi Zirabijon. Ular odamlarning izini bo'ylab yurib ketibdi. Yo'lda ularga üzülüp ketgan bir zanjir uchrabdi. Bu zanjirni cho'qim daraxt kesganlar tushirib qo'ygan gap. Debdi Yilbizaxon tishlarini o'chirildi. Ular meni verib cho'ng bir zavodning oldiga kelib qoldi. Heliqi iz udulmush zavodga kirib ketgan ekan. Yilbizaxon o'zini tuta olmay Zirabijonga: Do'stim, meni mush yerda saqlab turg'in. Men zavodga kirib haqiqiy ahvolni o'qib boqay. Hayal qilmay chiqaman. Tasodifiy chiqamay qolsam, utul berib o'rmon podshohiga xabar qilaman. Agar o'lib ketsam, bolalarimga qarab qo'yarsan. Debdi Isa'da. Undaqda men jenim do'stim, sen cho'qim qaytib chiqa olaysan. Debdi Zirabijon ko'ngli g'amgin holda. Shunday qilib Yilbizaxon zavodga kirib ketibdi. Zirabijon uni saqlab turibdi. Bir chog'da Yilbizaxon taxtaydan birini tishlagan holda zavoddan chiqib ketdi. Ikki do'st sog'-salomat ko'rishib ahvollashibdi. Aslida odamlar daraxtlarni kesib akilib, bu zavodda zinnat taxtiyi va boshqa turmush lazimatlarini yasaydi ekan. Ular haqiqiy ahvolni bilgandan keyin bu ishni o'rmon podshohiga xabar qilishga niyatdi va barliq hayvonlarni to'plab o'rmonni jon tikib qo'g'dashni ko'ngliga bukibdi. Yolg'izchi ularni ji Haman tepimiz piş ıssiqda. Soğuk sakraymiz işte kırsıla. Abdüşkür akamdek buluş üçün boksçi men orijinal tatman. Balattin dep yazgıcı daim jurnal okuydu küçük adam Yasemin. Re a gaz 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 re u rouge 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 gaz rouge Purga Jini qo'shib andin nani qo'shsak purjina bo'ladi. P U P R pur J I J Ne ana purjina Paga Rijni qo'shsa Parij bo'ladi. P A P R I R J Rij Paris Buzga Uni qo'ysak Buzg'un bo'ladi. B U buz buz G U g'un g'un
buzgun. He a ha de adam beden herden pe a pa re iri jeriş de ada Paris'da o ke uku ve ava te iti de udu okuatıdu hedem Paris'da okuatıdu. Tabiatga tez sızma. Uzun quyruq Parij maymuni Tushqan bilan do'st bo'lib apti. Yolg'iz qilib tiyin bechora, yuraklari peshildab qapti. Uzuq izlab Xo'roz efendi yer yuziga chirtyoy sizibdi. Daryodagi injener o'rdak haqildag'ach plan tuzibdi. Jurnal o'qib shoir bo'g'ish tuz. Quyruqimi asar bo'p qapti. O'qiyolmay tabiat uni janrini bizdan so'rabdi. Yalğız ve ulanma ve Soğuktum tavuzni verisip midir? Kaçtım vingildap, yürügüm selip. sebep kılsan süvette su tahtaydı elbette. Vega a koşulsa va buludu ve ava Vega a koşulsa ve buludu ve eve Vege da koşulsa ve de buludu ve eve de ede ve de vaga za koşulsa vaza buludu ve ava zi aza vaza harga va koşulsa harva buludu he ahare har ve ava harva naga vat koşulsa navat buludu ne ana ve avat tevat navat tağa vuz koşulsa tavuz buludu te a ta ve u ze vuz havuz Orun.
Birodar, ismingiz nima? Varis. Nimaga varislik qilyapsiz? Shundoq aramog'ili bo'ladigan hikoyalarga. Hol ahvolingiz qandaroq? Yomon emas. Topsam yeyman. Topolmasam qanot qilib yeyman shu. Hamisi siz shahrimizning itlariga o'xshab qolibsiz. Ha? Baş he. Ulan mı he? Her çoktu Hasan'ni, işik çıktı yüzleri. Hedip çıktı Hasan'ni, kargı buldu kesleri. Dadam dihan ya deriydi. Men erkeş küçüğüm. Aynı karan, etizlikte ketmenin küçüğü. Haga, şim koşulsa, haşim buludu. He, aha, şi, işi, meşim, haşim. Huga, run koşulsa, hurun buludu. He, uhu. Re uru nerun burun mihka man koşulsa mihman buludu me e me he me me aman eman mihman bağa har koşulsa bahar buludu. Be aba he aha rehar bahar. Mihka net koşulsa mihnet buludu. Me e me he me ne ana tenet mihnet. He aha se asan sen Hasan he ühü se asan sen Hüsen he aha be ara hara ta re te tar te iti tarti Hasan Hüsen hara tarti. Koşgizek'ten bir gün. Bizde mundaq bir maqal bor. Erjir qilsang mehnat topasan. Balren, ishchan, chidamliq bo'linglar. Hargiz urinib qolmanglar, ha? Harakatda barakat. Bu jafo chekmay halovar ko'ngil bo'lmaydiganligini bildirdi. Da nasihatinizni çoğum esimizde saklayınız. Da o yerde kocan yetip barını. Hozirlar. Balren, tez ishlanlar. Yerda xayr bu yog'ochlarni uyga opirgan gap. Şaka bu ne akıl ben de gelip geldim. Ben bugün balığa bilen derya boyun oynamak istedim. Hey, bu balınıza qachon bu gap banglar? Ballarım, uyga borgandan keyin ozroq bermaydi bilir. Hisobdan bergan topshiriqlarni ishlaringlar. Yog'ochlarni kashda uyga akilib olamiz. Buludu da. Oy, oyunu alırdıgan buldum. Kani ağaç oldurunlar. Hanife, ağaç oturup. Dadası öy kirsile, öyde mihman ba. Her az Hasan bilen Hüsen görünmeydi o. Ular kılıdığan azırak iş var idi. Hasan bilen Hüseyin her taraf yerip gitti. Ular birden aram ilip olsun. Halkana çiş kolay depti. Onu şu lan.
bo'ldi? Qayerda o'ylaganding? Qo'lda o'ynayotgandim, bilmay qoptiman. O yerda har o'zi borgan birdan dilim meni qurshib oldi. Her çakta yerlerine ben sürüp koyay. Bir 2 günde oңşuluk kalırsın. Bundan keyin her bacaya her kız bağma. Her kanda kışta akandan ügengine bala. Baş mı? Oturan mı? Oğlanlı mı? Yalnız mı? Mahmut bilen Mehmet'nin maşinesi sokuştu. Sekrep düşüp iki dost gollarını boğuştu. Altın balam, imizgi en, bakaysını iştin kelsen. Müşk muallim, sızmakta resim, modul çeşkalla, oturmakta cin. Çırkıldı tuğum göründü baş, dost bulaylı çırk çiğci ataş. Mega anı koysa ma buludu. Ma. Mega anı koysa ne buludu. Ne. Mağa şeyini koysa maş buludu. Maş. Meş. Nem. Tam. Aska manlı koysak asman buludu. As. Man. Asman. İğa nimni koysak inim buludu. İnin. Ne ana, mana, işi, ne ana, maşina, mana, maşina. Hakavur maymun. Amış kaka, biz orada kaçan barcamağımız? Aldırmadan iken kikileyin de kaldık. Aka, o yana Kur'an askan bir skili vardı. Sonra o maymun gel. O maymun sakçı bosu gerek. Tek Turgut'un karaganda o bek hakavur bakıladı. O hakikaten pek sürdük ya. Eğer onun kışığı bassak. Aval bir bakayıcı. Hey maymun aka, yakıştırdınız mı? Müşkcan, bu yerda nimaga gangirab yurysizlar? Nega bo'lmoqchi? Biz ormanga berip seyahat kılaç, resimsiz kemekçidik. Shundaqmi? Men o'rmonga berib, o'g'lab kelay deyapman. O'rmon bilan bu yerning orlig'i aran 3 kilometr keladi. Men bilan birlik beringlar. Rasa bir o'ynatib ko'zinglarni echib qo'yay. Qaranglar indirib, mashinamga kelib qoldi.
Ay, ne varısı ne? Tağa bizni ormanlıklar düşürüp koyuyor. Bapta çıkınla. Bu iş kişim pek ergeçtirip alına neymişsin? Ular bizni birge ağaç basını izlep durup aldı. Şuna bu çürük yürüyüşlerini ergeçtirip aldım. Hiç olmasa ularını yükten birini götürüp de salam ben. Hey, tezrek bulmam sen koca kanı pek sağlık ettim. Mana tugayil de kaldı. Siz buldun. Karapekine maymun aka. Nimanda kamlaşma qarayısın bu. Senin o rəhsab digiri bulamdı, ha? Boldu. Yıranlar, mən sizlərə karametimdə bir göz qoyay. Bu simni elanlar, bir uçini ağı dirəkə, bir uçini mağı dirəkə çıl bağlanlar. İgiz bağlanlar, igiz. Boldu mu? Bu yağı ötüb qarapıq mı acı? Vah, nimi karamet bu. Pek yaxşı oldu. Pek yaxşı oldu. Yaxşı oldu. Onun hakikaten karameti varken şundakla Mişik aka. Kırgına amonlıkını pek yaxşı aldırdıkken. Kırgına? Qanda, bu oyun kızıqarlıq mıkən? Aka, biz mi oynap bakaylıkçı? Hey, boldu qılınlar. Sizlər nemili belətdin, ha? Sizlər aval tüşklərdən çaşqa marlaşını yunanlar. Sim üstündə oynar işte. Qaranlar. Ahu bürkünün boyunda qimmat balık marcan durdu. Mən hazırda onu etib düşürüp boyundaki marcanı eyle bulay. Bu fırsatı payındır. Miltin erişme halini bir külüm, ha? Maymunlar kana ondan kılma. Maymun aka, unda kılma. Buna assanız bulmaydı. Korkunçak müşküler. Ay, maymunlar kar doktor durum. Aldığınızı kırın. Ömrü tüştağım buldum. Maymunlar Yine, boldu yırlama. Bu ölüptü. Maktan şartlı. Arkavurlukның akıbeti var müştak buludu. Bunundan bilip aldım ki başkalarga kolundan kelişçe yaxşılık kıl. Herkes yamanlık kılma. Mişik aka, onun resmi biz için yolda bulup kaldı. Ay biçare. Yüre inin. Biz mi kayıtıp gideyli? Başkı. Oturakı. Ulanlıkı. Yalğızkı. Qasımdaki qaşdışı, Qaysardaki başqunaq. Başqunaqni Qaysar yeb, Qasım yurar aşqısa. Qo'shqar dedi Chashqanға, yo'lni bo'shat akanға. Chashqan dedi Qo'shqarға, tazim qilg'in buvang'a. Daryodan o'tmak bo'lib qiyri eyiq, chiqqan dedi cho'kib ketdi ko'ni qiyiq. Kolumdaki urtoqmaq, boynumdaki tonqapak. Tonqapaqqa su aldın. Barar yerim pek uzak. Qağa ren qo'ysa qar buludu. Qari qar. Qağa ten qo'ysa qaq buludu. Qa. Qo'ga yen qo'ysa qo'y buludu. Qo'y. Qar
Qarğa maqni qo'ysa qarmaq bo'ladi. Qar me'amaq qiymaq qarmaq. Qayğa çani qo'ysa qaycha bo'ladi. Qay cha qaycha. Qo yum qo'yum qo ne ana qenak qo'nak ye qo'yum qo'nak ye. Qa mesin qasın ti ri şi peşip tırışıp oku qasın tırışıp oku. Qabil qaytib keldi. Qabilga xo'sh, vaqti yesi bu taraflarga kelib turasan, ha? Bo'ladi ukam. Sen vaqting yetsa, biz taraflarga borarsan. Qarğana oğlum, dadan kelyapti. Yaxshi bo'ldi. Men dadamni bek sevgandim. Yure, dadangni qarshi olaylik. Ma'qul oppa. Oğlum Kasım, avu qarmakni epdagina. Yaxshi turdingizmi qadrinsa? Sen bu yaxshi turdingmi oğlum? Yuring Qabil, uyga kirib paranglashaylik. Yuring. Qabil, qaymoqlarni ye. Oğlum, ala, senni ko'proq ye. Men maktabga bormay, darsdan tushib qaytib kelaman. Oğlum, yaxshi o'qib, yaramliq odam bu. Dada, men cho'qim umidimni oqlayman. Xo'sh, men ketdim. Qadrinsa, qo'ylar ma'rivatdi. Qo'ylarga bir narsa berib kelay. Siz o'ldirib turing, men chiqib kiray. Qo'ydiring, xunaq yanglar. Yeme, qirqağa yeme. Biçir, bağım soqışmaqlar ve ilgisi geldi. Ben bana haber verdim, tez kaçınlar. O ölgür çaşkan, sen hazır öldürmüşsün. Qadrinsa var, qismoqni hep chiqara. Qo'noqning chashqani yarib tugitay derdi. Mana, qayaga qo'yaman? Tövrükni uduldu qo'y. Endi qanday qilsan ekan? Bir ko'rib boqay. Biçir, adım yok ki. Fırsat ganimət qızığını rəsabət qaygısı olay.
Qandaq o'lgur chashqa. Endi o quloqqa to'ygansan, Qobildan ana shundoq jazonglaysan. Baş fe. Otra fe. Ulanma fe. Yalnız fe. Fırqat bilan Nafisa mikrofonni talashdi. Sunib ketib mikrofon ular qattiq mushtlashdi. Telefon geldi. Cirin cirin. Assalam der asta elan. Sen oynaysan golf top, men otdiman miltiqni. Maymoq ketib bir poy oq, o'rvatdi qitiqni. Fotograf bo'g'in desam balamga, apparatni esib qo'ydi kalamga. Foga to qo'shilsa foto bo'ladi. Fe o fo, te o to, foto. Fonga tan qo'shilsa fontan bo'ladi. Fe o fo ne fon, te a ta ne tan. Fontan. Nega fit qo'shilsa nefit bo'ladi. Ne e ne, fe e fi te fit, nefit. Afqa ri qo'shilib, andin qa qo'shilsa Afrika bo'ladi. A fe a, re i ri, ke a ka, Afrika. Eyge sa qo'shilib, andin yuf qo'shilsa aysa yuf bo'ladi. Ye ay, se a sa, ye u yuf fe yuf, aysa yuf. Nafisaning o'yinchiqlari. Sakrab ketdi foto apparat. Men hammadan esil narsa deb telefon va mikrofonning qo'lliqiga yoqmadi bu gap. Kapşımığın yalgan aparat, quruq tama şöhretni ko'zlab, ko'ngildingmi igimiz bizga sirlarini berdi so'zlab. Bu gaplarni anlab Nafisa tashlavatdi ularni sirtqa. Shundoq bular bir uyda turib, ijil inoq ham qam bo'lmasa. Başle. Oturale. Ulanmale. Yalnızle. Bak kirib almaysan, qurut chiqdi. Yerimini yeb saptiman, burut chiqdi. Elim kilib hal etmoqda, bir tarafdan gal bakmakta.
balası disko oynab qolmaydi, ammo ana yog'och to'shib hormaydi. Bu işten ne kadar mal saldı, işten kuyup gitip dert kaldı. Ağa, li kuşulsa ağ buludu. Al, li, al. Alga, ma kuşulsa alma buludu. Ali, al. Mi, ama. Alma. Yaka, lık kuşulsa yağlık buludu. Ye a ya he ya. Le ili kelik. Yağlık. Lağa Çin kuşulsa Laçin buludu. Le a la. Çi i çi ni çin. Laçin. Li a la. Te i ti. Pe a pa. Latife. Çe a ça te ça. Ali al. Te i ti. Le i li. Me i mi. Be i bi. Le i li. De udu. Bildu. Latife chat el tilini bildu. Kelişmezlik. Alim, leglek yasayalaydı iken sende. Şunda, Lale, sana leglekten birini yasap berey. Al şirini elivde. Esra, kolumun tökülüp gitti. Ay, kechirgin, men sırtıp koyay. Buldu, rahmet özüm sürdü. Mana emse. Alim, uyuğunun etrafındaki alma çilan daraxları şundak yaxşı meyvelepti. Şunda, dadam meyvelik darak yetiştirişke bekle ehmiyet berdi. Leglekni yana qanchalik vaqt yasab bulasan? Yasap buldum Lale. Yürü, legleknin karametini görüp bakaylı. Alim, tezrek yugurgina. Kucha, egiz uç leglekim, egiz uç. Maharatın hakikaten yuqur ekan. Bu leglekdan egiz uçdi. Bu nima? Laçin emasmi? Leglek bilan basishyaptamdi nima? Neymiş bu? Laçin acaba bayimilik sayrap ketdi bu. Balalarga bir xavf yetmagaydi. Undaq bo'lib ketmas. Bu atrofda yovvoyi hayvonlarmi yo'q?
Ne oldu bulan? Bir obdan oynavatartanlar o. Çatak boptu. Çakan bu. 75'teki zembil bilen lüngünü tez yapken. Lalani tezden doktorxanaga ip birayli. Lala kızım var. Sen çokum yaxşı gitsen. Balam, bundan keyin ertizakda oynamanglar. Ertizakda oynasanglar, ziraatlarni ziyanga uchirtsizlar. Ham o'zinglarga mo xavf yetishi mumkin. Başki. Otraki. Ulandı ki. Yalnız ki. Kalı kavanı yeverdi. Kamil kalını heydivetti. Şepke kiygen Mahmut Bay, telber kiygen Davut Bay. Hep geçti su toşu almay, yerde vaptı Savut Bay. Keklikede ne gümandınız? Kiyi hocamdan toyuğa. Toyla acep kızımakta, nağırsına yanırmakta. Bilikin bilek, kötürüdü çilek. Yıkıttı beni, bir tal ton dizek. Keli kel. Küzi küz. Keti kel. Meni men. Ketmen. Keti kel. Meni men. Ketmen. Mehke. Tep koşulsa mektep buludu. Kemek. Tep. Mektep. İkke. Ki koşulsa iki buludu. İki. İki. Öge. Rük koşulsa örük buludu. Örük. Kamal. Kemek. Tep. Ketivatıdı. Kamal mektepke ketivatıdı. Əcirnin tigi altın. Abba, ben mektepkim aldım. Sonkanğa kempüte başka yemeklerini sep koydum. Bana çilekli ip çıkıp belki. Kavlanın düğünü sokuyayım.
Maktabdan baldır qaytib kelgin, ha? Opa, karotimni rətlik yığışdırıb etdim. Əmdim almasam kechikib qaldım mən. Koto, oğlumuzdan. Kömedilim o. Ani qarısılar o maktabga ketdi. Bo'yinroq kelishni aytdingizmi? Bu maktabdan kelsa, ketmani ilib arqo'yga chiqsin. Heliqi qurib qolgan ko'takni ko'rab chiqarib, o'tin qilib o'taydi. Bo'ladi, yursilar birdam aram elib andan chiqsalar. O Kamal emasmi? Ha, shukan. Uni hozir bir adablab qo'ymaymizmi? To'xtab turishsa, xapsanlarni men oldinlar nima gunoh qildim? Ha, nima gaping bor? Sen darsda yaxshi bo'lganing bilan bizni nima qilalaytding? Manamsa, Neymiş korusuna? mana endi bo'ldimi? Mushtindir turib qara buning gapini. Uni qattiq ko'ra. Ana do'ppangni. Aqlan bo'lsa buningdan keyin darslarda oldimiz o'tib ketmoqchi bo'lma. Men texmi tirishib, senlarga o'zimni bir ko'z tutib qo'ymusam. Kamal hech qaytib kelmaydi. Men ansirab qoldim. Opa, ben qaytib keldim. Ha, hani bo'z qaytib kelsan, sendan ansirab turgandim. Balam, sana nima bo'ldi? Sen azaldan birasi bilan so'qishib qolmayding. Kim bilan so'qishding? Kim seni mushunda qattiq urdi? Yok opa, ben urushmadim. Undaqda yuzing ko'k, do'ppan qon turdi-ku. Bugün mektepte futbol oynagan edik. İhtiyotsuzluktan yıkılıp kettim. Onda emasdi. Ras gapdi. Sana zaten nima bo'ldi? Agar birasi buzaq qilgan bo'lsa, bugundan boshlab maktabga bormay, yenimizda turgan. Men burunmi sana degan, biz degan dehqonda. Dada, siz undaq demang. Dehqonning bolasi nemishqa oliy maktabga boramaydi ekan. Hozir kim yaxshi o'qisa shu bora oladi. Mana ishining dada. Dada, bugungi darslarimni takror qilib olay, ha? Ma'qul bo'lam. Sen bek yaxshi jumu dada. Hey Kamal, bu yoqqa kelgin. Yaxshimisiz muallim? Yaxshimisan Kamal? Men sana bir xush xabarni yetkazay. Sen bizning maktab bo'yicha birinchi bo'lib imtihondan o'tibsan. Seni tabriklayman. Derhal uyingga qaytib o'qishga minishga tayyorlik qil. Bu rasmi muallim. Benim oliy maktabga o'tishim uchun siz ko'p ajr singdirdingiz. Bana o'z bolangizga ko'yinganda ko'yindingiz. Men buni esimdan chiqarmayman muallim. Rahmat sizga. Savoqdoshlarim sizlarni tirishib yaxshi o'qinglar. Sizlarning bu imtihondan o'tib o'qishga berishinglarni umid qilaman. Muallim, men bu xush xabarni uydagilarga yetkazay. Sizni keyin yo'qlab kelman. Bağın Kamal, uyingdagilarga mendan salom aytqin. Bek yaxshi bo'ldi. Opam bilan dadam bu xabarni olsa qanchalik xush ketar. Opa, dada, men keldim. Dada, men imtihondan o'tibdiman. Shundaqmi? Muborak bo'lsin bolam. Meni kechirgin. Men seni o'qishdan bir necha qatim to'sibdiman. Bu qilganim uchun oldimda to'liq xijilman. Undaq demang dada. Siz meni o'qitish jarayonida ko'p jafolarni tortdingiz. Men o'qishdan kelguncha yana nurg'un jafolarni tortsiz. Men texmi tirishib o'qib, ajringizga javob qaytaraman. Rahmat o'g'lim.
dost. Kelibetip mekteptin Gülnar bilen Gülmire. Dertur kızıl çırakka bizge tezrak yol bire. Dertur kızıl çırakni vaqtim dostu öcümen. Yeşil çırak yonganda andın ötken pem bilen. Ma'qul bulup ishki qiz saq salomat qaytibdi. Balam kelsa yeydi deb ana go'shtdan etibdi. Ertasi tong otqanda ko'rishibdi ishki qiz. Ona maktab oldidan gul uzibdi gul qiz. Gulnar bilan Gulmira anga berib tarbiya. Dertli is gul qiz yaxshi bala edimiz. Gül özüsüz nimeden kızarmandı yüzünüz. Bunu anlat gülü kız, hatalığını tanıptı. Şundan keyin üçeylen ayrılmazka dost buldu. Baş ne? Otrame. Ulanne. Yalğız ne? Yanak terdi balala, yanak tuşar dadala, sağızı selip ekeldi, ah küyümcan anala. Yığnağıç, mana yığna ekep ber. Ondak bolsa kılımga bir cübbele tikip ber. Takside tırt dalharsın, birisini yiyen kaysın. Men yemedim, men mi yemedim? Çiştir bir gazan, astıda sazan, besidi onu bir uçum saran. Yağa ma koşulsa yanak buludu. Ye aya ne ana kıyana yanak. Yeğa ne koşulsa yeni buludu. Ye ne ini yeni. Sanga za koşulsa sangza buludu. Se a sa ne sang se a za sangza. Gaga zan koşulsa gazan buludu. G a ga z a zan ne zan gazan. A le ili melin alin. B o bol le bol. C a san ne san bul san. A le alem melem alem. C e c ne i ni ne nin. K i ki seninki. Alem bulsan alem seninki.
Bugün zaten qandaq gün? Ana üstel üstüde yana xasın sanzıla. Anasının üyiga katta texi balalar. Hamma ajab shod-xuram, deydi yanglar, elinglar. Mungdashmoqda hujrada, omoq açsınlar. Hey balalar. Dasxonga kelinglar. Bugun zodi qandaq kun, obdan o'ylab tepinglar. İlipbeni tügettim. Men tirishib oxiri ilipbeni tügettim. Texi kichik singlimga harflarni o'rgatdim. O'qib bersam hikoya maqtab kirdi dadammi? İradalik bo'ling deb sevib qo'ydi anammi? İlipbeni tügettim.